O'sha zdaniyaga kechqurunda dadam soat 11-12lardan keyin bizni olib borib o'sha yerga qo'ygan. Borgan joyimiz bo'lmagan. 750 rublga bir pachka semechka olardim. 15 rubldan sotardim. 11 soat ishlardik, 880 rubl berardi. Chunki 2014 o'sha kafe ochilgan, Belvisat deb. Belvisat. Bo'ldi dedim, uylanaman dedim. Lekin berishmadi. Somsaxona ochdingiz, Makka ochdingiz, to'g'ri? Makka shahrida. Real nima aytibdi, mazza qildim. U xudakanlar ham bormi? Ha, xudakanlar bor. Uch odam ular. Bu bollari mi uchadimi hammasi? Bu yerda kaklilar bor. Kaklik. Bu miniladigan otmi? Mana 3ta busetka bor, xudo xolosa, paka tayyor pashti. Andirga olibdi, mana shu yerda marinovat qilyapman. Endi suvi kelyapti. Lapatka, buni suvaga ham ozoladi, yog'siz bo'ladi. Yer bayna, parilka. Isti o'zbekcha dedi-ku. Qirg'izistonda O'zgin shahrida tug'ilganman. O'zgin. Boshqa mamlakatga kelib, belib xizmat kelgan xizmat qiladigan narsa o'zi bir boshqa. Bu ham bozor uchun, market. To'lki xadavoy akalarimizga kerakli narsalar. Yanimizda to'shkamiz. Halal, halal. Qanan olmuşken. Verdi bir kunda neşte odan hasta ucuz kılası var. Kıskaça, lekin foydalı reklama. Kim Rossiya şahrida ish qidirib yurgan bo'lsa, yoki brigadasi bo'lib yaxshiroq условияда yaxshiroq ratsenkasi bilan ish qidirayotgan bo'lsa, ish bor. Do'stlar, hozir biz mana bu zdaniyada turibmiz. Mana bu zdaniya polnisiy qurilish kerak Ufa shahrida. Buning uchun Umurbek bemalol aloqaga chiqarasizlar. Umurbek, o'zingiz tushuntirsangiz. Qanaqa ishlar bor, kimning ishlari bor, условиясы qanaqa va hokazo. Menda mana lichiklar kerak bergan. Berga mana lichiklar kerak. Mana lichiklar, keyin fasadchiklar kerak. Mukammal fasad, отделщиклар kerak-da, keyin штукатурка, отделка. Lichiklar ham kerak, zapolnenie nima bo'yicha blok bo'ladi-da bu. Aha. G'ish, kirpich, перегородки bo'ladi. Soqqa pul masalasi qanaqa bo'ladi? Avans rasyot bo'ladi. Avans rasyot. Oyda. Oyning 15 idan avans olsa, oyning oxirida topshirsa ishni, 5-6 kunning ichida pulni oladi-da, topshirgandan keyin. Tushunarli. Keladigan bo'lsa, biletini sotib olib beramiz. O'zbekistondan kelmoqchi bo'lsa, bilet sotib olib beriladi. Patentini ham o'zimiz yordam qilamiz bu yerda. Lekin pulni olib qolamiz, o'shab qolamiz pulni. Aha, tushunarli. Endi qarangda, bu yerda yana bir savol tug'iladi. Ufa shahrida buzdaniyadan tashqari boshqa ishlar ham bormi? 5ta joyimizda bor-da. 5ta yana obyekt bor bundan tashqari. Ha, ish bor. Bor, bor, qayin ish. Subpodratlarga ham, hammasiga ish topib beriladi. Hammasiga bor ish. Так что, agar kimni brigadasi bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ufa shahrida ish bor, kelaverasizlar. Telefon raqamlar esa ekranlarda. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Umar Rahmonov Rustam. Krasavchik. Shahzod, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishlaringiz sog'lik bo'lyapti? Bizda bir ko'rsatuv bor. Kuchaysa ham o'zimizgilar kuchaysa. Aynan musofirchilikda o'zini topgan, o'zini biznesiga ega, uspeshni, krasavchik bo'larni ko'rsatish maqsadimiz. Shulardan bittasiz. Mashhur rahmat. Bugungi ko'rsatuvimizga tushib oldingiz. Rahmat. O'zingizni tanishtiring Shahzod. Qayerdansiz? Nima ish qilasiz bu yerda? O'zim tanishtiradigan bo'lsam, ismim Sayfulloh. Shahzod deb dokumentali, siz o'sha Shahzod deb tanigan Sayfulloh. 1995-yil Qirg'izistonda O'zgin shahrida tug'ilganman. O'zgin. Aha. Millatingiz o'zbek. Millatim o'zbek. Qirg'izistonlik o'zbekman. Shu Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga kelib, shu yerlarda yashab, shu yerlarda istiqomat qilib, biznes qilib shu yerlarda yashaymiz. Hozir uy, joy, ish, hamma narsa shu yerda. Uy, joy, ish, oila, hammasi shu yerda. Uylangansiz? Uylanganman, ikkita farzandim. Ikkita farzand. Ikkita qizim bor. Krasavchik. Krasavchik. Endi bugun nimalarni ko'rsatamiz? Qanaqa ishlar bilan shug'ullanasiz? Shular haqida aytib o'tsangiz. Endi bugun bir kun kun o'tkazamiz birga. Bugun shu choyxonadan boshlaymiz. Choyxonaga kirib, choyxonada ozgina choy ichib, o'tirib, gaplashib, keyin qishloqqa ketamiz, uyga. Hovliga. Hovliga boramiz. Hovliga borib, u yerda hovlida ozgina toza havoda yana shu yerda suhbat davom etkazamiz. Nima uchun hovli? Kvartira emas. Kvartira ham bor. Kvartira ham bor. Men bu yerda shu 20 yildan beri 20 yildan oshib yurganligimiz sabab ota-onamga o'sha Qirg'izistondagi o'zimiz o'zbekchilikdagi o'zbekcha uyimizni shu yerga qilganman. Endi shu Sankt-Peterburgga katdan yarim soatlik uzoqlikda bo'lgan joydan yer olib o'sha yerga uy solganmiz. Atmosfera? Atmosfera o'zimizgidek. Borganda ko'rasiz, uyni ham o'zimiz qilganmiz.
pastependa, pastependa, sekin sekin qilib hozirgacha remont tugamagan. Tugamaydi. Uy masalasi remont tugamaydi. 10 yildan beri shu. Qo'y, mol, qo'y, mol yo'q, qo'y bor, ot bor, tovuq, kabutar, otam bor. Induk hamma narsa bor. Otam bor. Seriozmi? Hammasi bor, hozir bor. Zo'r. Shaharda nima-nima ishlar bor? Shaharda choyxona, dastavkada shahar bo'yicha lavash shaverma tochkamiz bor va novoyxonamiz. Non, somsa shunaqa narsalar chiqaramiz. И eng asosiysi choyxona. Eng asosiysi choyxona. Choyxonada osh qilamiz. Choyxona Uzgen. Halol kafe. Halol kafe 100% halol. Nechi kvadrat bu yerda? Obshi kvadrat uramiz 400 kvadrat. 400 kvadrat. 400 ta 450 ta fasadga odam bor. To'y o'tkaziladi. Primerni 450 ta odam sig'adi. Yaxshi. Obshi sig'qanda 200 ta odam spokoyni banket o'tkazib ketishyapti. Aslan endi to'ldirib chiqqanda 400 ta oshiq odam chiqadi. Demak, obshipitdan tashqari yana bizneslar ham bor. Obshipit yo'q, asnovnoy obshipit. Obshipit. Undan tashqari endi obshipit deganda qanaqadir chastamda boshqacha yo'nalishida obshipit bo'lishi mumkin. Undan tashqari hozircha biznes yo'q. Faqat obshipit. Zir. Shu sferaga kirib olganmiz shundan. Xullas, hammasini ko'rsatamiz. Inshaalloh hammasini. Bugun Shahzod bilan birga bo'lamiz. Sizlar ham bizni ko'rishda davom etinglar, bittadan like, kommentariya va o'zingizlarning fikrlaringizni yozinglar. Yaqol primer. Ketdik choyxonaga, birinchi choyxonani ko'ramiz. Bir ochilganiga qancha bo'ldi? Bu yer ochilganiga 2021 karantindan oldin ochilgan. Karantindan oldin ochilgan. Bizim karantinda ham ishladik. Aha. Dastavkalarda, polni karantinda o'zimiz qildik. 24 soat. 24 soat ishlaymiz. Aslida bu karantindan oldin boshqa joyda bo'lganmiz. Boshqa yo'nalishda bo'lgan muzikalar bilan. Karantindan oldin o'sha polnisti halol qilib, muzikalar yig'ishtirib o'tganmiz. Shu tomonlardan. Zo'r. Bu yer bozor uchi, market. Bu yer market. O'zimiz Qirg'iziston. Hammasi O'zbekiston olmalari, Qirg'iziston narsalari, O'zbekiston. Paxta yog'i, sumalak. Sumalak, asal. Sumalak ham bor. Shunaqa narsa. Asal, bu nima bu? Sariyog'mi? Bu sariyog'. Ha, sariyog'lar. Bu vareniyalar, damashni, hammasi. Hammasi Qirg'izistondan keladi. Qirg'izistondan, O'zbekistondan. Bu nima bu, mana bu? Bu ham asal bu. Ha, bu asal. Asal, ha, naturalni asal. Ha. Demak, qovun. Kafeya kirib borishda polni? Ha, bu kirib borish. Do'kon, market. Ha. Aha. Market. Novotlar bor. Oq novot. Demak, qurutlar. Qurutlar ham bor. Zo'r. Guruch hammasi bor. Endi bizda asosan ko'p klientlarimiz taksi akalar bo'lganligi uchun to'liq xadavoy shu akalarimizga kerakli narsalar. Taksiga asosiy klientskiy bazasi taksilar. Da, i semeyni oilaviy keladiganlar. Taksilar i oilaviy kelib dam olib ketadiganlar. Shunga bu yerda shu akalar taksi akalarimizga kerakli необходимый первый помощь deydi. Shunaqa narsalardan futbolki, там kepki, narsa. Kepki laman, har xil bor. Chapon ham bor ekan-a. Yaxshi. Masalan aka. Zo'r, zo'r. Bu yerda mana har xil kitoblar, diniy hoji. Biz biz Makkada ko'rishib qoluvdik. Sayfullohni qaranglar, qayerda ko'rib qolganimizni. Qana ko'rdingiz o'zi? U nashodan ketyapman, qara o'zingizdan tanib qoldim. Yo'q-e. I Makkada ham somsaxona ochdingiz. Makkada ham tochkamiz bor. O'rta. Somsaxona ochdingiz? Somsaxonamiz bor. Seriozmi? Undan ham podrobniy aytib o'tamiz. Ha, zo'r, zo'r. Rasmlar, videolar bormi? Bor, hammasi. Qo'yib ko'rsatamiz ularni ham. O'sha qaranglar. Kosmosda qoldi ish qilish o'zbeklarniki. Makkada ham ish qilinyapti. Kafe haqida polni tushuntirsangiz. Bu kafemiz o'zbekcha milliy ovqatlar bilan. Aha. Asosiy kuxna o'zbekski. O'zbekski. Aha. Osh qilinadi birinchidan. Assalomu alaykum. Kabaretda osh. Osh. Lag'mon. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Monti. Monti. Yana qanaqa narsalar? Hozir endi hamma ovqat bor. Bir 20 xildan oshiq ovqatimiz bor. Men birinchi turadigan ovqatlarimizdan osh, lag'mon, monti. Osh qayerda osh? Osh vodiyda osh. Vodiycha. Qizil devzira guruchda. Qo'yog'i qo'yog'ida. Qo'yog'i qo'yog'ida achchiq suvlari bilan. Achchiq suvlari bilan. Achchiq suvlari. Bu pod zakaz qilinadimi yo zakazga ham qilamiz i o'zimizda ham bor. O'zingizlarda ham bor. Tayyor ham bo'ladi. I zakazga asosan zakazga ishlaymiz. Avtomobil zakazga. Atmosferani qaraylik. Bu yerda baliqlar, bu yerda qushlar, so'rilar, vaqti zo'r. Bu yerda kabinalar ham bor-da? Bu ha. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Bormanglar. Yaxshimisiz aka? Sizlaringiz sog'liqlar. Oshayapsiz. Osh qanday, birodar? Bor aka. Yo, realni aytingda. Endi kameraga uchun emas, realni. Pastani kerakmi? Aha. O'z qayerdan? Oshdan. Oshdan. Zo'r. Vodiycha oshdan? Yoqtirasiz. O'zi vodiycha oshni Piterda ko'p joyda qilmaydi. Kam. Ha, kam, juda kam joyda qiladi. Asosan Samarqandcha osh qilishadi. Ha, mana bu yer chistki, mana vodiycha. Kelerasizlar.
kabinalar bor. Xonalar bor. Bular masalan bitta kompaniya uchun ham o'tiriladigan joylar bor. Ha, bu yerga 20 ta odam sig'adi. 20 ta. Bu zakaz qilib 20 ta odammiz, 2 kilo, 3 kilo osh desa, bitta xona shu odamga zayinat qilinadi. Bunaqa kabinadan nechta bor? Bu kabinadan hozir 9 ta kabinamiz bor. 9 ta shunaqa kabinalar bor. 9 ta kabinamiz bor, 5 ta so'rimiz bor, tapchanimiz bor. Tapchan. Tapchanlar. Tapchan mana bu tarafda. Bu yana bitta xonamiz. Bu yerda ham 20 ta, 20 ta odam ketar ekan. Yo'q, bu ko'proq bo'ldi. 25 ta, 30 ta odam sig'adi. 25 ta, 30 ta. Zo'r. Assalomu alaykum. Yaxshi. Mana bu, mana So'rilarimiz. Chiqdi o'zbekcha atmosfera. O'zbekistondan kelganmi? O'zbekistondan kelgan so'rilar. Chaqirib olgansiz-da? Zo'r. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sizlar bo'lyaptimi? Sog'lomlaringiz. Ama qanday ber? Chaqirga keldik. Aytib qolishdiki, mana shu yerda o'zgan choyxonasi bor. Aha. Bu mehmonlar bizni singillarimiz, qarindoshlarimiz, bizim bolalarim, jiyanim. To'xtaylar, o'zgan choyxona bo'lsa bir payt choy ichib ketaylik endi o'zganikini deb kirgan joyimiz. O'zimiz kuchaysam o'zimizgilar kuchaysin. Birinchidan bu boshqa mamlakatga kelib, bu yerda xizmat, elga xizmat qiladigan narsa o'zi bir boshqa narsa. Shunaqa, shunaqa. Bu bolalarga rahmat aytish kerak. Gap yo'q, gap yo'q. Yaxshi kunlarga buyursin. Aytganingiz kelsin. Aytganingiz kelsin. Xajlarga buyursin. Aytganingiz kelsin. Elga xizmatini qilaversin. Rahmat shunchalik o'zganda. Chiqarib bergan, qarang odamlar kelishini. Hamma yoq halol ekan, toza ekan, pokiza ekan. Biz faqat rahmat aytamiz. Zo'r. Nima yeysiz? Hozir nima zakaz qildingiz? Buni biz hozir yengilroq o'zimizni sho'rvami? Aha. Gap yo'q. Osh obязательно yeb ko'ringlar. Rahmat. Gap yo'q. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Siz bo'linglar. Salomat bo'linglar. Zo'r. Ber mana. Tapchanlar, so'rilar. Vo'x. Drujba narodu. Bu yerda bu rasmga agar e'tibor qiladigan bo'lsak, har xil millatdan. Har xil millat bor. Qirg'iz, o'zbek, tojik, qozoq, o'ris, yana o'zbek, hamma bor. Qandaydir birlashtirilgan degan ma'noda qilinganda. Hammamiz ovqatimiz osh. Osh, osh. Shunchun osh. Bu yerda yana bir narsani so'ramoqchiman, namozxona ham bor. Namozxonamiz bor. Shu endi bu yana aytib o'taman, akalarimiz, taksi akalarimiz bor. Shular kelib, yengil o'zini vaqtida namozini o'qib chiqib ketadigan joyimiz bor. Ha, namozxona bor. Namozxonamiz bor. Kirib, namozini o'qib, tahoratxonalar bor. Bemalol tahoratini qilib, namozini o'qib chiqib ketadi. Ovqat yeb, bemalol. Ovqat yeb, shuni sharoit qilib qo'yganmiz. Zo'r, zo'r. Bu yerda bu zalimizda 6 ta kabinamiz bor, 4 ta tapchanimiz bor. Aha. Narigi zalimizda yana bitta zal bor. Yana bitta zal bor. Ketib yo'qdan ko'raylik. U yoqda. Narigi zalimizda. Shular zaten. Ha, mana shular. Bu tepada-ku. Ha, bular yuraveradi, uchib yurishadi. Ha, bu yerda uchib yurishadi. Lekin atmosfera kayfovida, mana mazza qiladigan atmosfera. Bu yer yana bitta zal. Bu yer bitta zalimiz, faqat odam bo'lmaganligiga. Aha. Bu bizning ofisimiz. O'z ofisingiz. Ketib bir ko'raylik bu yerda. Ofisga kiramiz. Ofis. Yerda o'tirasiz. Ha, hisob, kitob, atchot. Bu bizning o'zingiz, imini o'zingiz joyingiz. Olgan nimalarimiz. Pochtalik grammatalar, sertifikatlar. Ha, bu 2023-yili Qirg'izistonda yaxshi choyxona degan olganmiz. Qirg'izistonda. Qirg'izistonliklar kelib, shu yerdan eng yaxshi choyxona deb shuni berib ketishgan. Yaxshi. Shu diplomlari bilan mixti choyxona o'zgan deb ism familiya hammasi yozilgan. Yaxshi. Shu yerdagi grammatalarimiz, sertifikat za честный бизнес, налог hamma narsa to'lanadi, tekiz ishlanadi. Tekiz ishlanadi. Bu ikkita qizim kelasi. Yaxshi. Rasmlar. Shu kichkinagina. Zamzam suv. Da, u zamzam suvlar zapas bo'lib qolgan. O'zimizga. Yaxshi. Bu yerda planlar tuzasiz-da? Da, bu hozirda shu planlarni tuzib olib bo'lgan endi hozir sekin-sekin turibmiz. Bu bir oyda nechta odamga obslujit qilasizlar? Masalan, nechta odam kelib ovqatlanib ketadi bir oyda? Bir oyda oylik kirib chiqqan odam hisobini bilmaganman, lekin kuniga 100 150 shunaqa. 100 150 ta odam kelib ovqatlanib ketadi. Ha, 100 150 ta chek bo'ladi. Chek bo'ladi. Shanba, yakshanba farq qiladimi yo'qmi? Farq qiladi. Juma, shanba, yakshanba farqi bor. Juma, shanba, yakshanba juma kunlikda namozdan keyin odam ko'p bo'ladi, shanba yakshanba shu oilaviy. Aslanda oilaviy. Oilaviy kelishadi. Vaqtim joyimiz yetmay qoladi. Joy yetmasdan vaqtini o'zgartirib, shu 2 soatdan vaqt berib xonalarga joyda yetkiza olmay qolamiz. Ba'zi birga vaqt yetkizib, shuni o'plab bir o'chiratdan bitta vaqtga bo'lib qoladi, 8-9 ming. Средний чек qanaqa? Средний чек 300-350-400. Arzon ekanda. Средний чек shunaqa. Yaxshi. Sen bitta odam kelib suyuq ovqat bilan non, choy
mastava deyilik, içib getirdiğimizde 350-400 yetmeyin. Yetmeyin. Yaxşı. Broyda demək 3000-5000 də odam absolyut klasla premyerinə. Yaxşı, normaldır. Zür, zür. Bəylərdən görsək bular. Bu yoxdur. Görəms. İndi bu yoxdur. Qaraş, məqam. Sağ olun hökm. Yaxşımsınız sizə. İşləriniz sağ olar. Bu yoxdur. Bir tapçamı. Hə, bu tapçanımız zapasnoy hazırda durğan halatı. Odam köpəyən vaxtıdır. Tapçan. İ bu yoxdur. Yəni 4-3 də kabinamız var. Bular ham adlin adlin kabinalar. Adlin adlin kabinalar. Yerdə mana bitta kabina. Bu yoxdur bitta kabina. Bu tinçkinə oilavi kelib kirib oturub çıxıb getədigan joylar. Bu katta kabinamız. Atmosfera zör da bu nə desəm bolar. Çist tapçan, qaroçi maza qılıb oturub, Şu dostlar bilan kelib, panorama kechki vaqtda shu o'tirib. Biz o'zimiz ham ko'p kelamiz. Ayniqsa kimdir farzandli bo'lsa, сразу shu yerga yig'lamiz. Aqiqa qilib pishiramiz. Shunaqa ehsonlar, aqiqalarini, to'ylarini. To'y qanaqa? Islomiy to'ylarda? Islomiy to'ylar, ayollar shu yerga, erkaklar o'zi. Ha, ikkita zal bo'lganligi uchun ayollar berga, erkaklar berga. Ayollar absolyut qiladi, erkaklar qilib shu bo'linadi. To'ylar ko'p bo'ladimi? To'y bo'ladi, ha. Hozir endi issiq bo'lib Geçen ama böyle, lakin toyla bop tura. Toyla bop tura. Toy vakti de şu 6-7 geçe var, bronk ilişadı. Bronk ilişen vakti toyla bulan. Zür, zür. Toylarda şu absolut klip adamlarda hizmet edemizde. Yaxşı da. Yani bana, mesela toy kumak çubuysa, ya okatlan mok çubuysa, ya iminle vodici aşıda kaskı mok çubuysa, telefon rakamlar var mı? Telefon rakamlar var. Rakamlarımız var. İnternette çayxona özgün yoksa sıraz nömerler hem çıkadı. Ha, internet, lübe Google, uje nömerler. Navigatörde hem çıkadı? Navigatörde yoksa birinci de çıkıp geladı. Aha. Çayxona özgün. Çayxona özgün, nömer, hem üçte nömer var. Men nömerim dedim ki, iyi işxona nömer. Aha. Şu üçü odam bir tanesi, zekaz verirler. Verirler. Saytımız var özümüzü. Çeriz sayt, zekaz verirler. Dastafkalarımız, şahar boyunca dastafka var. Rayonda, Vesplatni, şahar boyunca kelişilgen halette. Obor verirler. Dastafka özü mü hoşunlarız koyuyoruz? Yok, Yandex mi? Yo, özümüz maşını koyganmış, Yandex'im var. Yandex'im var. Yandex'de de var. Aa, zakatsa böyle herhalde. Zakatsa var. Yandex'de de çayxona özgün dese çıkıp gel yaptı. İ keçe günde şu Kirovsk'a yan dostavka kaldı. Kiloş, Kirovsk 40 kilometre gen. 40 kilometre. Yok, yan dostavka. Özümüz şu Fyodorovski'ye dostavka kalamız. Hemen şu anki dostavkalar var. Yaşı, zür, zür. Mağaz. Koy göçü de, devzire gürüşler bile. Savzılar yan, mesniymez. Özümüzden hop gelin. Hama maksulot özümüzden keladi. Osh ketadigan mahsulotlar özümüzden kela. Guruch, sabzi shu ichi ketadigan narsalar. Go'shti shu yerdan. Go'sh yerdan. Go'sh vaqt-vaqti bilan o'zidan. Gap yo'q. Gap yo'q. Molodets. Buning prosta приятныйда mana qaraylar. Endi bu qanaqadir uruvini u restoran darajada emas bo'lsa ham kafedan restoran o'rtasidagi choyxona. Choyxona. Biz choyxona qilib ushlab turamiz-da. Yig'ishtirib, chotki qilib, restoran qilib, narxlar ko'tarsak bo'ladi, lekin o'zimizning auditoriyamiz, o'zimiz yig'ilgan klientimiz bor. Xuddi shunga. 450 kvadrat dedingizmi? 400 kvadrat. 400 kvadrat. 400 kvadrat. Biznesni hisoblamaganda 400. Konsepsiya shunaqada, hammasi mana 400 kvadratlik katta-katta choyxonalar qilishdi. Endi hozirda planimizda shu yilda oxirigacha yana xuddi shu o'zgan ikki emas, o'zgan prosta boshqa joyda qilib shu sal chekaroqqa chiqish. Yana dalshi, yana to'chish niyat bor. To'chish niyat. Xuddi shu holatda. Hali o'zgartirib boshqacha yevropaysk emas. Xuddi shu holatda. Tapchanlar, tapchanlar bilan keyin yana aytib o'taman, hozir boradigan joyimizda ham tapchanlar, tapchan emas, kabinka shunaqa holatda xuddi shu yerda bor ovqatlar u yerda ham bo'ladi. Qayerda bu yoqda? U qishloqda. Qishloqda. Adelni yana bitta hovli uyimizga boradigan. Borganda ko'rsatiladi. U yerda ham xuddi shu holat, u yerda tandir, qo'y go'shida, go'shtlar hamma narsa shunda bor. Qo'y, masalan, qo'y o'zimizda ham bor, tandir bor. O'sha yerda zakaz qilib, mangal, oilaviy borib dam olib keladigan zagradniy oddix. Zagreb ne oldu? Şuna kaç ay var. Bileyim, ben uca kızık yapmam. Oz borup görüyoruz. Şaharda yanan mı iş var? Şaharda borsa? Hazır ketişte kursatı botamız, bu yada metronu aldı da, şu küçük ne gene joyumuz var. Kaysi metro? Bir kıyırda joylaşken. Bu Frunzenski rayon. Frunzenski rayon. Sankt Frunzenski rayon. Safiski bazanı aldı da. Köp adam bazanı bırakıyor. Safiski bazanı yolunda. Safiski bazanı yolunda. Yüzünü şahsi 45 korpus 2'de çayxonamız joylashgan. Aha, adresi bilan ko'ryapsizlar. Yujniy shosse 61'de metroni oldida biz shavermamiz joylashgan. Bu fast food ulichna yedi qilib qo'yganmiz. U yerda xuddi shu holatda u ham o'zgan food yozilgan. Ya u ham o'zgan food, aha. Halal food yozilgan. Halal u yerda shu vipshkalar qilinadi, non, svezhi tandirdan non chiqadi.
go'shtli nonlarimiz bor. Zakazga patir nonlar olamiz. Shunaqa joyimiz bor. Tandirlarimiz. Ko'ramizmi bor? Xudo xudo xolasa shuni ko'rsatib o'tib ketamiz. Ketdik. Inshaalloh. Demak, yana bir marta eslatma. Adres Yujnoye shosse 45 korpus 2. Mana, как раз. Metro Prospekt Slava. Kelerasizlar. Ochdi bombasi mana shu. 24 soat ishlaymiz. Vodicha. Hamma narsa bor-da, o'zbek ovqatlarida hamma narsa bor. Zakazga ham qilamiz. Aha. Zakazga nima ovqatingiz kelsa qilib beramiz. Huzur. Endi street foodga. Bo'ldi, endi street food. Hozir qanaqa mashinada yuribsiz? Hozir shundaman. Ha? Mana shu cherida. Bunda. Ha. Eski mashinangizmi bo'ldi? Eski mashinani sotib shu Xitoyga o'tib oldim. Nimaga? Endi yangi baribir. Yangi mashin baribir boshqacha. Yangi mashin bar, yangi. Bu 7 Pro Max. 7 Pro Max. Zo'r Pro Max. Zo'r. Hammanglar hali Xitoyga o'tasizlar. Bu hammanglar ishonaveringlar. Xitoy zavayval deydi. Da, hozir sinov vaprosida. Hamma gap shunda. Hozir sinov vaprosi. Buni puliga hech nima olmaymiz. Salar solasiz. 2 million salar olasiz. Bu qanchaga oldingiz? Bu 3 million. 3 million. Zo'r. Ketdik. Dalshi street foodga. U qani uzoq emasmi bu yerda? Yo'q, mana mahallaning boshida. Mahallaning boshida. Ketdik, hozir hammasi o'sha yerda bo'lib ko'ramiz. Dokument suraga tugadimi, quda? Ko'chaga chiqmay o'tiribsizmi uyda? Keng mensinib yerishimini topdim. Men quda xolam ikalamiz, xosizga biz batafsil ma'lumot beramiz. Qarang, quda. Dokumentingiz suraga tugagan, ko'chaga chiqmay ko'nglingiz g'am, nima qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pat tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadirdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik. Kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoqayda o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketadi. Xudoqay tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizdan o'zimizni voditelarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib, olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubldan. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq olsam. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yoqdagi yo berdagi biletlarmi? Kuttina yiraman. Hay, do'stam ekan ketdi. Demak, yetib keldik. Keldik. Bu kruta. Yana bitta toshkamiz. Aha. Bu ham o'zgan. Halal. Halal. Choyxona o'zgan. Kafe o'zgan. Kafe o'zga. Kafe o'zga. Bu yerda ovqatlar ham bormi? Bu yerda ovqatlar ham bor. Hamma ovqat bor. Monti, qozonkob, suyuq ovqatlar. Ovqat ham bor. Saboy ham qilib beraverasiz. Saboyga, i dostavkaga shu yerdan. Aha. I 24 soat. 24 soat ishlaydi. Tandir nonlarimiz. Nonni qaraylar turishini. Voh. Hozir ichkariga kirib ko'raylik bu yerdan. O, sivilni, uyutni. Bu yerda tandir. Bu yerda non qiladi. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsa, bitta nondan beringda. Shota qida vobshe nonni borku. Oh, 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 oh. Vah, ana sıkkına ne olmuş ki? Oh. Bu neç pul nonlar ki? 50 rubl. 50 rubl. Nonlar özümüzden. Birden non çıkarttı ha? Birden non özümüzde çayxonaga, şu yerde özde satıladı. Birden neç tane non getirdi? Bir yerde özde 200 tane non getirdi. 200 tane getirdi. İyi özümüzde çıkarladı. Şu yerden odamla olup geçerdi ha? Evet, şu yerden olup geçerdi. Non tugab qoladi, yetmay qoladi. Ha. Yani hozir hozircha bir smen ishlayapti. O'zi 24 soat. Ber 24 soat. Non bir smen kunduzi chiqariladi. Aha. Yaxshi, yaxshi.
Zür, içkar, uyutlu. Yerde ne şuna? Çiroyli. Ne iş hocat konular mı var? Hocat konular var. Polni usloyalar, hamas kılın yani. Bu, boşka, demek şavirmalardan farkıyla ne madde? Boşka şavirma konulardan farkımız, biz ne fakat şavirmanın uzu, biz şaşlıkdı, şavirma kılıp kıveramız. Şaşlıkdı? Hı, şaşlık. Mangalda pişirilirken şaşlıkdı. Aha. Lavaş kıvırıp şaşlık. Şavirma? Şavirma kılıp verirler. Şaşlıkdan? Şaşlıkdan. Lüladan? Lüladan. Yok ki farkı yok mu? Lüla. Şaşlıkdan tarlaydı da. Tarlaşadı. Tarlası böyle de şaşlıkdan. Baranina, kuritsa, gavyadina, lüla kebap, şöyle tarladı bana, öbürden. Danu. Seriyoz mu? Mangalıyla kıyırdı? Mangal, kuhnede. İçkarda? Evet, kuhne zonamız var, Fortuşka'da. Tayyor bugün verilir. Mangalda kılıp, pişirip, verişir adı. Bir de bu piçkala. Bir de bu piçke. Bu hem şeyde pişadı. Aha. Bu da ki? Bu şevirmanın masallıkları. Şevirmanın masallıkları. Aması? Süveyci. Süveyci. Şu avukatlarımızdan var. Çorba, köveliğine, lahma, mastava, şuka nesiler. Sprovski adamlarla. Aha. Sorovge karab, avukatlar başlangıya kırılmış. Bir de bir günde neşte odan asıl ucuz kılasılar? Bir de kısabını, şimdi utken. Bir de köpünce ul içine yedi bu genlik için kirada alıp çıkıp yeter. Şuna kadar. Bir de şu, halat primerine 100'te 150'te yakın. 100'te 150'te, eğer 100'te 200'te non keter gönü böse, non da uzun klienti var, şaverman uzun klienti, iyi, her bir adam işe gittikten kofi, başka neyse, hemen neyse şöyle. Bu hem siz için yeni biznes, doğru mu? Bu, he, bu şu çayhanadan keyin açılgen biznesimiz. Aha, bu yüzde street food'da sınav gördük. Bu bir de sınav gördük. İnime de olasız. Yakşı. Zor. Yaxşı. Fakat şu lokasyonu yaxşı tarlaganga tanlaş kerak. Bir deyin sezon var mı yok sezon yok mu? Yok, bu yerde hazır sezon başlandı. Yozda park. Odamlar parka keladi. Odamlar parka keladi ko'p, şu su, napitka, şu holatda kir olib chiq. Asnoy ne sezonu, sezon emas vaqtda o'zini ushab yengil savdo bor. Shavirma aslında. Siz nonni ham bu yerda qilishingizni sababi non da, toys... da, чтобы ham arenda beryapsiz? Da, baribir o'zimga chiqaryapman. O'zga non chiqaryapman. Da, proizvodstvo qilib chiqaryapman. Yaxshi. Shu holat. Bu yerda ham ketadi, 1 2 3 4 5 7 ta stol. Yana barni stoyka bemalov. Yaxshi. Shu moshina. Yana bitta biznesimiz ham bittasi shu. Nima bu yer ham o'zgay? Qarang-da mana nomni oladigan bo'lsak, mana o'zgay. Kafe halal, food o'zgay. Bu unisi o'zgan choyxona halal bo'lsa, bunisi halal food. Food deb endi bu yeda. Yeda o'lichna. Biz ko'proq aslanni chiqaryapmiz, dastavka qilib chiqaryapmiz, saboyga olib chiqib ketyapmiz. O'zimizni brendni yo'qotmagan holatda ushlab qoldik-da. Endi yana bir narsa bor-ku, mana masalan, o'zganda, masalan, bizda faqat o'zbeklar emas-ku, sizda oladigan mana klientlaringiz ko'p turibdi, aslanni rus. Rus kelyapti. Nom baribir ko'p narsani hal qilmaydimi? Nom ko'p narsa hal qiladi. Masalan, ruslar bilmasligi mumkin. Shto takoy o'zga? Ha, shto takoy o'zga? No halal food. Yeda. Har bir o'sha brendni o'zini nimasi bo'ladi-yu, opisaniyasi boshqasi. Pod nazvaniyam o'zgani halal ovqat chiqarib beramiz. Даже ruskiylar ham bu yerda halol. Ichishga mumkin emas. Shu yerda kirib ichishga ham mumkin emas. Saboy ham olib chiqib mumkin emas. Halal. Shuning hisobidan biz brendimizni ushlab qo'ygan holatimizda endi o'zgan deb ko'p tanimaydi. Ha. Bilgan odamlar biladi. O'zgan bu shahar. O'zimiz brendimizni yo'qotib qo'ymasligimiz uchun olib qo'yganmiz. Короче, qo'rqish yo'q. Qo'rqish yo'q. O'zingiz brend bilan ochayotgansiz. Ha, i ofitsialni polni zaregistririn bo'lgan. Znak. Zapatin to'g'rimi? Bu polnosti brend uja olingan. Endi buni emas, nariga choyxonaniki olingan. Bu ichcha o'zgartirish kiritilgan. Narigasiga litsenziya olingan. Brend choyxona halal uzgen deb olingan. Mana bu uzoqdan ko'radigan bo'lsak, uzgen halal food endi kichkina bo'lib ko'ringan. Endi ko'pchilik qo'yadi-ku, masalan, shawarma. Da. Shawarma 24 chiqsa, nima uchun unaqa emasdi? Nima uchun tushunmayapti? Endi bizda bu yerda ne to'lka shawarma, da, kafe yozganmizmi? Kafe. Aha. Bu yerda shashliklar ham ko'rsatilgan. Aha. Logotipda. Bu yerda shawarma, bu yerda vypichkalar. Hammasi ko'rsatilgan. I kafe уже yozilgandan keyin здесь не только shawarma. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Non, go'shtli nonlar bor, somsa bor, i уже chiqyapti. Vypichkalar bor. Vypichkalar bor. Ovqatlar hammasi bor. Lagman, manti, shurpa, даже plov uzgenski, plov tashkentski, manti, kazanki bor. Plov sherda, ovqatlar sherda qilinadimi yo olib kelinadimi? Yo'q, bu yerda ham qilinadi. Shu o'zi bu yerda chiqariladigan narsalar bor. Bu yerda o'z asnoni bu yerda qilinadi. Asnoni bu yerda qilinadi. Asnoni bu yerda qilinadi.
Adres. Adres. Metro Prospekt Slava, Yuzhniy shosse 61. Metrodan chiqqan. Yaqin kafe bilan. Bu narik choyxona bilan orasi yaqin. Metrodan chiqqanda 2 minutlik peshkom yo'q. A, metrodan chiqib metro bu tarafda. Metro bu tarafda. Chiqqanda peshkom 2 minutlik yo'q. Metroda oldida aslan. Kelinglar, o'zimizgilarni qo'llab-quvvatlaylar. Baribir qayerdadir yesizlar. No, o'zimizgidan yesanglar, faqatgina o'zimizgilarni kuchayishiga yordam bergan bo'lasizlar. Kuchaysa ham o'zimizgilar kuchaysin. Pulni begona qilmaylar, to'g'rimi? To'g'ri. Kelinglar. Lekin asosiy auditoriya ziyodagi odamlar hammasi ruslar lekin. Ha, bu yerda endi bu jiloy kompleks bo'lganligi hisobidan ko'p o'sha odamlar biladi. Shu yonida halal, food, shayverma hamma ovqati bor. Namsa i daj dostavka. Dostavka ham. Telefon qiladi, shu olib chiqib berishadi. Ha, uyga ham. Bir necha kvadrat? Bu yer включая кухня 75. 75 kvadrat. Qancha arenda to'laysiz? Arendasi necha lokatsiyasi yaxshi bo'lganligi uchun qimmat. 300 ming. 300 ming. 3000 dollar. Da. 3000 dollar. 3000 dollar arenda to'lab. Lekin shunga yarasha bo'ladi. Ana to'g'ri stoit. Da, конечно. Da. Qoplaydi bemalol. Da, 2 yil уже раскрученный бизнес уже всё. Zo'r. Zo'r. Omadingiz bersin. Doim qo'llab-quvvatlaymiz. Kelerasizlar. Mana shu adreslar berdi ekranlarda kelib podeshka qilinglar. Inshaalloh kelarasizlar. Da. Zo'r. Demak, bu taraf park. Ha, bu yoq park. Ha. Bu yoqda Shanba bozor kunlik to'ldir. Joy bo'lmaydi. Bu yerda? Da. Hamma zagoratsiya qiladi. Ha, zagoratsiyada. Shu shubaxona bizni ham klientlar hammasi shu yerda. Ha, shu yerdan to'g'ri kelib olib ketishadi. Bu yoqda. Yaxshi, konkurentingiz yo'q. Bu yerda konkurent yo'q. Sizda konkurent yo'q bu yerda. Yedan masalasida faqat siz bu yerda. Bu shu mashhur ulitsada faqat biz hozir. Bu yangi qurilgan domlardan orqasi to'ldi. Bular domlar yangi qurilgan, bu yerda katta jiloy kompleks, faqat shu molodjosh. Molodjosh o'zingiz bilasiz, shaverma. Shaverma, street food-da. Zo'r. Gap yo'q. Qayerga? Hovliga. Hovliga. Hovliga borib, o'zbekcha atmosfera, toza havoda o'tiramiz. Bo'ldi. Ketdik. Qayerga keldik? Aha. Hovliga keldik. Kim oldi? Nechi sotdi? 12 sotdi. 12 sotdi. 12 sotdi yer. Aha. Undan tashqari yana 3 ta yer bor. Bundan tashqari 2 ta. Ya 2 ta. Ha, bu bilan 3 ta. 3 ta. Hammasi 12 sotdi. 12 sotdi. Qudalar assalomu alaykum. Quda g'ayda oldingiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Go'shga keldim, nimaga deganda xotin uydan chiqarib haydab yubor, bor Rustam akangidan go'sh olib ketdi. Haylakay prosvishenie metro. Metro prospekt prosvishenie. Mana adresdan bir shunday bir burib o'tkazib o'tib ketdim. Sberbank bo'lib berdi. Prospekt prosvishenie 41 36 korpus. To'g'risidagi mana u magazinchamiz. Mana bu yerda mayasa tepada kirib kelamiz. Bemalol shunday kirib o'rasizlar. Go'sht narxi. Manardan manegacha nech pul? Mana lahmga joy. Mana shu lub bo'yini. 600 so'mdan kilo. 600 so'mdan kilo. Tuyaq, ilik, o'q bilan. Tovuq go'shtlar, xasi, qazi bor. Qazi bor. Tilon bor. Qazi yemaydi.
bir kutu atıp durdum. Doğru da hake, ben yip kırdım da. Nuha, kurt, navat, bilge küçü veredik. Sarı sabzı, manoda karangı ok. O açtı sarı sabzı bile ama zıgır yapsan oturup samarkancı oşkı sanginizle içi iki de bidenen tuhumundan sok pıt pıtık pıt pıtık buladı hani ki. Halal kalbasalı. Halal kalbasa etken de biz hata neydi? Kuda turt da vereyim de aşımdan. Kalbasa sasiski hemen arsasından var. Bir gün kumokçumuz karayın. Ovuş, fruktu, Özbekistanlı pomidorları, bodringleri. Ok, hemen arsaman şirdi buladı. Şuna gelip bitti bozar altı bo'ladi. Hammasi nishonlacha. Qudalar, qudog'aylar eng bitta katta narsasi mana go'shti, mana go'shti. Oborib pishirgandan keyin mana tishlarga nagruzka bermaysizlar. Men xotin hozir 120 km'dan chiqarib yubordi, borib go'sht olib ketib turib, Ziyozniga kirdim. Ziyoznida ham tochka bor ekan. Bor, bor Ziyoznida. Ziyoznida qolmay qopdi, mana nega keldim. Mana go'shti shunday pishgandan keyin og'izga solib qo'ysangiz, o'zi yutib yuboradi avtomatik. Metro Prospekt Prosvechenie, Sberbank yonida, perekrostkada. Shunday 2 minutlik yo'l metroda shunday keldingiz, ketdingiz. Xudo, go'shtdan so'ng ketdik biz. Kuchuk bo'lmayapmi? Kuchuk yo'q, endi olamiz. Kuchuk. Endi olasiz. Endi bir chekar olib kuchuk qo'yamiz. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. O, fontan ham bor. Ha, shu oddiygina. Zo'rda baribir. Qishloq hayoti, hovli, mashina. 12 sotik yer, yarmini xazasiznik qilganmiz, yarmini o'zimizki. Yashash uchun ham? Ha. 180 kvadrat metr uy. Aha. 2 etaj. 2 etaj. Fontan. Fontan bu. Ana shu boyaga aytgandek, pashaxona bilan fontan davosi. Zo'r. Bola gilos. Patut, bola uchun. Ha, bolalar uchun. Mana gilos, qo'qon gilos. Aha. Zo'r, zo'r. Ashyo отлично. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hormanglar. Agrotlar. O'zingiz ham ishlaysizmi yo'qmi agrot? Yo, seriozno aytay. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizlar sog'lomsiz? Kayfiyatlar bo'layaptimi? Yaxshimisiz? Bosib kelardik endi. Ha? Hamburg gazlar pişirib yeyim. Hər şoxanəyə bar edib indi keçər. Yaxşımısınız? İşləriniz? Sağlıqlarınız? Şu öris haqqında bir vipus qılayapız da. Bir ozgina özünüz bərik totaq mikrofonda. Öris haqqında bir iki ağız gapırsaz. Yaxşı bolarmı, yoxmu özü? İndi yaxşı bilə, yaxşı yomonluğunu məndən yaxşıroq biləsiz. Aha. Sizə ham o tanıganımızı bilmirəm, ancaq olub getdi. Ancaq böldü ha. Allohga shukr, alhamdulillah mana shu uylarda qilib ishlarda olib boryapti. Faxrlanib yuribmiz alhamdulillah shunday o'g'il bolaligiga. Alloh ham barcha odamlarga, nimalarga, mo'minlarga nasib qilsin shunaqa o'g'illardan. Lekin baribir siz maslahatlaringiz bilan sizni ishingizni davomchisida, oday qilib aytganda. Ha, endi albatta, konechno. Baribir qiyinchilikni ham ko'rgan yaxshi. Qiyinchilikning orqasidan rohati ham bor alhamdulillah mana. Shunaqa. Shu o'zingizlar xush kelibsizlar. Rahmat, rahmat. Qishloq hayoti qanday? Vaqti zo'r inshaalloh. Erta man turib olmasam o'sayotgan narsalarni ko'rib kayf qilaman. Birinchi o'chirdi mana shu gullarni, o'sayotgan bu narsalarni. Tovuqlar, ha? Tovuq, dakan, tovus, ot, qo'y, hamma bor. Alhamdulillah. Zo'r, zo'r. Gap yo'q. Rahmat, katta. Bir aylanib bo'ldi. Ha, nima qilasiz? Xo'p, xo'p, rahmat. Da, mol qo'ylar ko'rsak bo'ladi. Sog'ing uchun birinchi o'sha intervyusi da. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Xormaylar. Bu onam xazaysizmas. Ha-ha. Agrotlar. Ektirlar da, o'zlari. Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaqa. Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaqa. Tinchsizlar. Bu akalar naryoda ustada. Ha. Ha, hozir u yerda qustroyga ketyapti-da. Sekin-sekin ketyapti. Ketyapti. Keling. Qani? Bismillahir rohmanir rohim. U xudakanlar ham bormi? Ha, xudakanlar bor. Dadamni Bayovoy Baysovskiy dakanlari bor. Seriozmi? Da, da, da. Bittasini yaqinda so'yib yubordi, oyog'ini qilib qo'ygan ekan. Ulari dakanlar nechta? Dakandan Yapon, yaponlar ham bor ekan, yaponskida. Hinduklar bor. Ha. Xitni qarangda, xitni. Bu yerda tovus ham bor ekan. Tovus? Qanaqa tovus? Mana u. U. Bular hammasi shu o'zim aytayotgan naryoqqa chiqadi-da. Ha, u yoqqa chiqadi, ha? Ha, hozirda. E, bular qishda qanday boqasiz bularni? Bu o'rab shu yerda pechkalar qo'yib. Ha, shu yerga pechka qo'yib boqasizmi? Buni qayerda o'rgansiz tovusni? Dadam topgan qatlardandir, hammasi polni dadam yig'gan. Shinamanda ekan-da dadangiz. Ha. Lekin men tovusga maza qildim-da. Ikkita, ha, bittasi kichkinasi, bittasi bu ma'nosi ochadi. Hozir pirs chiqarmaganim sababi uchib ketadi-da. Ha, bu uchadi ham uchib ketadi. Buni qirqib qo'yish kerak ekan qanotini. Ha. Shuning uchun hozir ushlab turibmiz. Lekin ochadi. Juda chiroyli ochadi. Dumini ham bunday qilib. Ha, yoza. Bular er xotinda? Ha, shunaqa para. Tuxumi yo'qmi? Yo'q, tuxumi yo'q hozir. Endi. Endi bo'lsa kerak ekan. Eng bu eng asnoy bu yoqdan.
Kaftarlar karay. İyi kaftarlar ham var mı? Uçuran sandım. İyi cüdyem köpü gene kaftarlar. Kaftarlar köp. İyi. Bu tarafta bana kaftarlar var eken. Vah. Hakiki Özbekistan mı öptük abi? Şurada şu ettim şu. Tavuk bor, agarot bor. Koy içi, koy bor mu? Koy bor. Koy bor. Koy bor. Koy hazır, iki de koy hazır. Aha. Lekin koy bor. Görsat sözlerden. Kaptarlar gelin ki baza kılın. Kaptarlar görsat değil. Bula uçağı dünyaları tepe de hamas. Az uçuramız bula. Ha bula haması tepe de. Vaa. Uçağı da hazır bula. Da. Oynaydı onlar yan var bulan içinde. Bunlar da kim bakadı? Dadayız mı? Dadam bakadı. Anmasın dadam. Ha dadayız iş kol zekandı. Haray. Bana bana oyunu yaptı bu ağaç. Şuna hayat. Tiplitsa bu ona mı ki? Pomidor agurs yıkıladı. Olayız ha? Hazır uşa kakras sef koygan bu zekere. Da hazır tay yormaz yine. Şu tiplitsa pol yıkıladı şunge. Yani sepilip koyulat ha? Bu indular. İndudan şorba kılıp, mazza kılıp, damogen kele uğradı değil mi? Bu kaftarları bana çöndüreyim. Kanay bana... Bunu kanay olup buradan köp ayırsa... Bunlar... Kışta kanay kılarsınlar? Buraya uğraladı kışta. Şu huddu şimdi özünün lampası var. Bakadık ama bu özünün özü köp ayırdı. Ya da hazır yani baskenleri var. Bu taşkardan tabii. Bu bolları mı ya uçadı mı haması? Bu uçadı bunlara. Hani oklarını görüyorsun. Şu oklardan köp. Hani bunlar para odadı. Bu ayakta numaralar, numarofkalar var. Burada op giyen dadam. O ne? Zakazge oldu, op geldi. Dadaş her gitti dadaş. Ben şu kasarlığa kadar kaplaysa. Taşkardan hazır kirip parçayım. Bu... Dadaş şurada? Bu ne dadam? Kaptan... Kelin, kelin bir kaftarlar hakkında malumot vereyim. Bu... Bu hayırdan toptuyuz kaftarlardı. Rusya'da kanı bu kaftarlardı. Kaftarlar 7'te kaftardan 70'te 80'te bop gitti kanka. Yok he. 7'te kaftardan boşladınız. 7'te kaftar. Bunu kırdın, op geldiniz mi Kırgızistan'dan? Yok, şuradan ağabeyim ben. Şuradan ağabeyim. Bakın iskiler bu. Aha. Çocuklar eken o küçükken. Ha, çocuklar. Bunlar çocuğu hali. Çocuğu bunlar. Yani köpeytir işte, maksat değil mi bunlar? Şimdi maksat değil mi Eke? Bunun yaşlıydan bir havas kılıyorsun, bakardım. Aha. Uyadı, özgende. Uyadı, ha, özümüzde. Şimdi bu Rusya'ya gelip ben bir barda kızıksın, bunu geçiyor. Çünkü bu kızıkı bahaya yapacak ya, Allah da Allah bereketini beri yaptı. Özünüzü köpeği keçi yaptı. Özünüzü köpeği yaptı. Bula uçup getirip koymaydı. Yok. Hama şu yerde uğradı. Şöyle uğradı. Uçağda aylarına dayılarını kele uğradı, aylarını yaptı çok. Niyet keyfi yaptız. Kılana niyet. Yani niyet doğru olsa hamiye bol uğradı, elhamdülillah. Sadirce ne kanakı bulardı? Sadirce nasıl, bana mısın zim ya ki? Ben yapıladı, içeride uzun hali lampası buladı. Kışta öyle koyuladı. Kışta ısırdı, burası meyelini yapıp koyalımız, su bu yerde hiç kanakalı. Kışta hem uçuyor yarattı ha bula? Kışta hem masanın içi yarattı, yani karda uçmuyor diyor, taş kaldı. Ha, kışki kaftarlardı ha bula? Ha, kışta çıkardı, yürü aradı. Yaz da çıkardı. Bu tavuslardı, nereden toptuyuz tavuslardı? Tavuslar... Bir yerde kahliler var. Kahlik? Kahliler var. Yes. Ya. İyi numa var. Numeydi Ali naka. Bir de bana keklikler var eken. Yeto. Bir de tala tavuğu da bıkardım onu. Kanaka tavuğu? Tala tavuğu dedi numaydı. Onlar çıkartır olmaz sen de. Ben tavsiye. Tamam, flank alalım. Kırılar iskele gibi. Keklik çıkarayım. Keklik izlen ne işte? Kahliden tuttu. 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 İnşallah. Kendi sefer geçseler anasını çırağıyla kutturup şorba kılalımız. Ya kaklik pürüçüyormuş gelişimizde. Ya hadi ya. Yani bir tane daha kükeler geçse kıbır hemen de yürüp ben de. Ha oğlum öz bokup. Öz kızı karakansız ha. Ama bana şu. Bunu kıyırdan top geliriz mi bunu? Ya maşallah da var bu. Ma dakan çocuklar özüm açılgen ben. Dakanın kızı karakansız ha? Ha sentiyabr riski bular. Yo, yeni buladı, buraya. Elhamdülillah. Dahşat. Hani kızıkış, kızıkış da var mı? Bu kalması, kızıkmasa bunu akıl olmayı da o da. Ha, yapıyorum. Bunçalık mekir verip.
تخم بیان، تخم باش کرد. تخمی بارم؟ آه، اشکال تخم بالش کرد. تایسی بر سامس، دوملی سامسته؟ نه، یه بار تخم. تخم بارم؟ بارم. تخم، شد تخم بارم. یی. بو. من تخم ندارم. Значит, очумам чыгырат, а? Босат да, эмне Худо халаса. Я. 5-та 6-та кылады ачады. 5-та 6-та кылады ачады. Э, вообще кү. Ана болмаса. У кафтарларга ойга канча сарфлайсыз? Ойге вообще копейка реально. Копейка? 5000 10000 билан нормально. Я 5000 мен кетмейди. Расыгасы 1-2000 кетади. Йок, 180 та каптарга. Бу ерде кафелар өзүмүздө отходлар. А, ошолар бар, ошолардан алып берерсиз да? Иялык, макканы майдалары бар, шундан салынат. А. Булар көп эмеди, каптарлар. Россияда узген атмосферасын кыпсыз да? А, Худо халаса, яна эм энди Нарияда основной. Основной уякта? Да, эн Нарияга кылыпбыз. Бир яна чыралы парада кылып иншалла яны көпайтырама, ар кыл пародалардан коёман. Өзүңүз акүкелер ойлап келсе, дамаганы келсе, жапыр берас ташкардан. Дам алып, кетип маза кылыш. Шаши дам алыш оромгохо болуптур. Бу тарап азыр өтөмүз, кеттик. Нарадан кирмелим. Булар ар фарк жок. Бир жолдо ташкарга. Бир жолдо. Каклик, каклик, кайдан топтуз Россияда каклыкты? Stoğdu çi. Bürgütem hep gelemem, bürgüt bakardım. Bürgütem hep gelemem değil. Bakkam ben de mi? Bürgüt bakar mısınız? Özümüzü yarabbim, yaramaz. Sekin sekin hamiye boladı, Müslümançılığı da var o. Müslümançılık sekincilik he? Elbette. Yor leki? Zam kıylan gelmiş ki kendi o bazılarda işler, vuruşu oldu bu. Hamiye hasta sekin. Ha. Sabırla, mehnat kılıp. Sizdaş mehnatizini rahatını görəsiz də. Şunağa. Digər təpən ki özünüz üçün zürnümü yaratıbsınız. Mana o özümüz uyumuz arxası. Hı-hı. Özümüz gözümüz qoşnumuz. Özümüz gözümüz. Bu yağa həm yol, bu yağa həm yol, bu yağa nariyağa özümüz bir qırğız balığı alıb verganman. 12 sotli nariyada. Mana otaylanadığı yerimiz. Otda da. Neçte otuz bu? Paka bitti. Paka bitti. Aha. Ota ile ne diyor? Mayer, Agarot. Daha halası benim o komplist açı yapacağız inşallah. Damala diyen joy. Tandır kebap. Balık. Şurva, aş. Lib oynası buladı. Allah nasipse. Bu kanaka konsepsi? Kanaka böyle yaptı? Bu yam uzumuzu Özbekçe'den hop geliyor. Özbekçe? Ha. Doğru. Ha. Damala. Bu sizin moşunayız? Ne bu müzik? Mayer, purut. Özümüz kıldık. İskustinli? Yok, naturalli. Balık var. Balık mı buradayken ha? Görelim. Çekin borsuz. Siz hemen neredesiniz buradayken ha? Kızık size aç hadi ya da. Onu suyu bitti dürtü balığa. Ha ha. Ana ana suyu yürüştü. Stumaladı çekil görelim. O zimli sakin. Aha, ha, çukur ya. Da, çukur. Ya çukur ha. Yani özümüzgiler işte, mağda damalar yani, cevap kutturup. Şurada hem balık hem uçlap verir misiniz de? Ha, bir gün yap gelip, yani de bir 3-4 kilo balık yap gelip taşıyım ha. Ha. Şurada şimdi tutamız, kovuru bir aramız. Yani bir koz dam oluş, oram yok. Oram yok, bol yap. İnşallah. Kaç yıl zapusit kılaslı? Bu da halası bir 20 gün, bir ay içinde uca adam zapusit kılamız. Oh, o çırılıyor gene. Arista. Tör ilan beri. Toylu giden de ha? Vay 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 vay. Bu minilerdeki ot mu? Hı, minilerdeki. Hazır hani kıl yaptı. Kantar yaptı sağ, zitçe. Semirip gitken. Silişken agresivini öp getirdi bu hazır. Bak aşınca. Haa, uca yoş yigit de bu. Yigit. Yigit. Biz bunu kestiri kımak çımasımız da çünkü. Bu Galıştinski Nemesli bolası. Parodis ot özü. Neçə pul turadı bu şot? O şu tür şey. Endi pulunu bilmeyimiz, lakin biz aşı atası gretə bir 3 milyon ətrafı satılgan özü. 3 milyon rublga? Da, atası. Aha. 30 min dollar. 30 min dənə köp.
Bunu yani biz haliga hobbi, bizler özümüz için bakıp. Bu uyu şu yerde de ha? Şu yerde aylanadı, uyadı, yotadı? Şu hazır gördük. Aha, bakırdı, yotadı. Bana bir set gelir eke bana. Birden 40 elin adı. Bir yopladın mı bir? Ya bir yopladım. Ha bir yopla. Bana birden ha, daroza bana. Darozadan 40 elindi. Bir set gelir bana. Üçte bir set ke var. Kuda halaza bakar. Tayyar paçtı. Bunun içine sorularını kılamız. Toşik palasını gülümler salamız. Tamam. Özbeşçe bu. Özbeşçe. Bir yakı daroşka bana. Aha. Daroşkalarım kuda halaza bir gün ette bitedi. Bitedi. Birileri gazonlar sepip çıralık kılıp. O yerge bir şarşalalar taşıp, aradan şimdi su kılıp akıp duradı. Özümüzü Özbekistan'a koşardık inşallah. Allah nasip etsin. Nereye de tandır, kuhneler, tayyarak ya. Bir hızı oynalık bölüp, adilene kabine bölüp de. Yok, pakal letni, parda. Pakal letni var ya. Parda da, kıp durup nirmek alalımız ki, hoca. Kışke? Kışke, kızge, nirmek alalımız, tüpler koyalımız. Bu da vallahi 3-4 günde açıladı. Hoca 3-4 günden ki açıp boşlayarak mı? Yok, 3-4 gün değil ben de. Dolayısıyla bir 20 gün içinde kurban hayatı hareket kılıyoruz. Kuda olası. Ve kuhneler, tayyar, sular. Düştü hoca Allah'a şükür. Bana da bana kuhneleri görüşürler mümkün. Hani? Belki demek karın da telefon kılıp zakas kılınadı. Ve. Doğru kampanya şirketler adı. Da. Kuhne. Tandır ki yaptım her şeyde marinavat kılıyoruz. Tandırı sadık kılıyoruz. Da. Erçeler, Surhan Vero'dan kıyken. Özümüzden. Ocağlar bana otta. Ama yok buladı. Çayam otta kaynaydı. Toşin Surhan Dayan'ın anlaması. Evet. O çayam otta kaynaydı. Avukatlar haması otunda. Şu yerde tang pişirip belli aradı. Belli aradı. Oş mu sana oş, boşka bölse boşka. Oğlan çayhanası uzgun gibi. Barı zekas kılıçsın bir de obanamı sağlasın bir gelip. Veya da tandır var. Bana tandır koptu. Küttüm suları çıkmadılar. Ağzı op git yatırdım pişirip. Bir tandır. Bir tandır hake. Tandıran unaka haline kadar vahime bes paret kemez. Otlu yakasız hatta tutun çıkarken görünmeydi, bilmeydi. Haliyem ıstık durdu bana, loyları alıp alın geliyor. Yok yani? Da. Ağzı pişirip aldık da sabah. Ne ma, tandır tık değilardı? Da, tandır göç. Uçlar tayyar ucudu. İmine Surhanları uçak ile yapsızlar. Kalk ne yapar? Öziz kıl yapsız. Özüm kılama. Öziz? Özüm ben akıl, özüm pişirem. İnşallah. Vahşi, zı. Ma kampanya op gelemem ama bollarım içeri. Hakikaten tandır iyi işki. Şehirden önce uzak almasak ha? Evet. Şu yerde. Abi bu yer ne mi böyle yaptı bu konu? Bir yer bahane hake. Ha bahane? Bir yer bahane. Parilka hake. Bir yakı çizse özümüzü haliki şari parilka. Yürüp bana ağzı sayfullah özü görse dedi. Şari parilka. Da. Kampanya bulan kelin adı basayla mı kul yapsınlar? Basayla mı tayyar baştı. Onu ucu anın kapşıpke kılınadı. Filtre koyulunadı. Boldu bu yan. Basayla mı tayyar? Tayyar basayla. Şu pariyatka ciddi. Bu yakı bu. Yazır. Bir yakam 12 sütü ha? 12 sütü. 12 sütü joyge. Hoz çisti biznes organizatör yaptı. Oddu. Özümüz üyde arkası. Primoy. Mesela ma telefon kıl yapma. Sauna zakas kılama. Okat zakas kılama. Ot mu mokçu ma? Hamas kompleks. Bu nasıl pat kılıç. Kırışıyla mümkün bir yakam. Hazır ha. Bu remont bu letken halatı. Kırışsanız. Bu Bütme gen halatı kalın. Mayadan başlayalım. Aha. Gel ayına. Ama sonra şu tüplit kılıp. Bu tüplit bu yan. Katta dümamız. Katta zal. Ha bir deyim iki de uçta zal böyle attı. İki de zal böyle attı. Birinci sauna, ikinci sauna. Ha birinci sauna, ikinci sauna. Bu yüzden panoramli. Panoramli eşine kırıp geldiyiz. Da zona olduk ha. Divan, pivan, televizör, milvizör. Soyuz, ziz. Bana matta gaz divalka. Aha. Ben evden girgen de, panuzil, hocatkona, bu iparilka. İparilka bir yerde. Ha. Böyle çıkıp ya da adı şu oturma. O parilkaya mı kattı? Da. Kattı parilka. Bir malu. 15-16 kişi. Da. 15-16 kişi gene aşağıda olayım ya. Santeknik kafili. Narsalar kaldı beyden. Uca buralar. Aslan oyu bir tıptık uca. Da. Aslan manyası beton lente, fonu, stil. Kılın gende. Prost yayını bunu. Tak tak tezleri oturup atıp, özü hazır o tarafta boşluğa start verirse böyle yer atı, doğru mu? Şu halat da durduruz. Uyuyordu boşluğa startı verip, pastepiyen de bu bop git oraya. Şimdi hazır yazdı, aslanı basayım bilen, vesatkala koyalım. Şuna kadar. Çiğisti Özbekçe, dam oluş böyle reken de. Biz şu yerde ekamızdı, ben sana harbi kadınım. İnşallah, kaneşin o da halasa. Yakşı.
Mana bu ikinci. Bu je kichkinaroq. Bo'li kichkinaroq. Ayol bilan kelib mana. Ha, o'ylabey. Ha, bu zanit bo'ladi. Agar ayol bilan kelgan vaqtda bu zanit o'sha. Chunki bular chiqib ketguncha hech kim berilmaydi. Bu mana 18 ta 10 ta 56 ta odamga mo'ljallangan. Ha. Xuddi shu kichkinaroq. Bu ham shunaqa razvalka. Sanuzel ve parilka. Parilka. Adını eşik oyda kırladı, tatlı kılardı. Ha bu taraftan kırıp o da... Eşikle hemen arası olun yani. Ha koyup terip şu apşike kısak su. Ha hemen arası olun yani sanırım dedi. Tayyar. Peçkeler hem ucu tayyar. Peçkeler olun yani savunan peçkeler. Zür. Prutta balık bor. Balık şuna soğuşlanadı. Tap tap pişiriladı. Berge hem opkır berasılar da yiyişke. Evet, vat vat çoğumcular. Aşını mi ayıtı bete dedin. Bu yerde kuhnesi falan degenimiz sababı savunanı. Aha. Çay var mı, okat var mı, oturuş orada sığ sığ opkır berasılar. Opkır berasılar. Kılı berilip opkır berasılar. Evet, evet. Maşer de özden. Buraya yerge barıp savunaga baramanesi sığ okatlarda obar uyak obar savunada. Şunaka, şunaka. Sığ başka ona kadarsa bu meydi. Hmm. Buraya mı özünü önümesi falan, kuhnesi falan opkırlı orada. Köy çay mı, pamel çay mı, çibris mi, başka mı? Absolutely. İnşallah bir masajistler geçe bir yakışı bir de adam var iken uyuyamazım. Azı kütü yap, tezlaştırın, tezlaştırın de. Hani medisinin tamamlandı. Bir çoğal adam. Yine parilkalarım inşallah ne yapış ne buladı. İnşallah paka bu sekret. Atmez sozu. Yok. Gelip kör aslar değil mi? Evet, o açık yani kör aslar. Ne yapış ne indi bu? Kandeti bir tane makarasını körem bir kılamızda. Özgertiriş. Özgertiriş. Yaxshi. Bu qanday bu ideya keldi? Shunaqa meni dam olish joy qilish. Dam olish joy qilish ideya bu yerda bu yerda o'zimiz oldim bronet qildik. Biz bundan tashqarida 2 ta yerimiz bor edi, chekimiz. Biri 10 sotik, biri 8 sotik. Uni sotdik. I как раз bu yerdan уже bo'layotgan mahalda bu yerda сразу pulini berib qo'ydik. Oygamlarga uyimiz turibdi. Uy solmaymiz, nima qilamiz? Bundan foydalanish kerak. Xalq kelib dam olsin, mazza qilsin. Farzandlardan ne işte? Farzandlardan şu mana bitti oğul. Bitti oğul. Üçte kız. Üçte kız. Mesut oğlum mana ben işte bizimken Huda Halas albat kılı o var adam. Ya Huda Halas. İnşallah. Huda Halas. Bugün ümitlerimiz indi. Ya hemen zor böyle adı. Hemen zor böyle. Yaxşı. İyi şu fikir geldi. Dam oluş orom gokı. Da da da. Bunun planlarını kim çizdi? Kim böyle adı buna kadar konsepsiyada bu işini? Planlarını... niyet kılıp minine falan uzun haranıma kıldım. Ham hayal qilib turib niyat qildim, aslan qilamiz dedim, lekin planda tolka sovet qilish, tolka o'g'lim ikalamiz. Aha, ikkovlar. Tolka bir-birimizni sovet qilamiz. Nima qilish kerak, qana qilish kerak, qayga qana qilish kerak, proyektni o'zi chizadi lekin Sayfullo. Hammasini o'zi chizdingiz. O'zi. Biz bu yerda uzoqlashmaganda, o'zbekchilikdan uzoqlashmasdan qildik. Ha. Tapchanlar, hammasi o'zimizkidek bo'ladi. Mana mana yevropeyski qilib boshqacha qanaqadir qilmadik. Bu yerda ham mana turnir burslarigacha qo'yamiz. Detski plashatka. Inshaalloh. Shunaqa narsalar bilan chiqadi. Detski plashatkalar ham bo'ladi. Albatta. Oilaviy keladigan bo'ladi. Ana tustovuqlar ham shu yerda yursa. Shular ham. Endi yana nimalar ham bor. Ani o'zim qizlarim ham borganda ko'rishadi. Quyon bu yo'q bu narsalar. Mini zapark qilsa ham zo'r bo'ladi-da. Biz men o'zim bolalarimni olib boraman. Shunaqa mini zaparklarga. Kontaktning zapark deydi, bir narsa bersa beradi u yo'q. Karmitib ko'rib. Zapark bor, tayyor. Hamma narsa bor ekan. Ko'rib dam olib ketadi-da. Va, va. Yo, zo'r, zo'r. Imini oilali odamlar uchun. Вообще, eng narx navo keladi bo'lsa, qanaqa bo'ladi? Masalan, bitta dam olib ketish qan 5 kishimiz kompaniya. Nech pulga dam olib ketamiz? Hozirda endi buni to'liq ayta olmayman, qanaqa hisobda, lekin rinokdan normal arzon. Arzon bo'ladi. O'zimizki. Ha. Rinokdan arzon bo'ladi. Yer o'zingizlardiki. Arenda bermaymiz biz. Boshqa bilmaymiz. Endi bizning konsepsiyamizda o'zimizda shu bizning ovqatimiz, bizning qilib kelayotgan ishimiz shu yurib tursa, dopolnительный отдых. O'zgartirish kirgizdik-da, o'zimizni biznesimizni, действующий biznesga o'zgartirish kirgizganmiz. Adaptatsiya qildi, yana transformatsiya qilib, boshqacha mana shunaqa konsepsiya. Zo'r, zo'r, вообще. Inshaalloh. Mushna. Yaqinda hozir boshlaydigan narsa faqat yeb ichish bo'ladi, to'g'rimi? Yeb ichish va bassayn. Da, baliq, tandorni, общем, kuxna, shashlik, pashlik kelib, qo'y so'yishadimi, dam olib ketishadi, mazza qilib. Qo'y masalan, o'zi bilan olib keladimi yoki o'zingizlarda bo'ladimi? O'zi bilan olib kelib, qo'yib so'ysash uslugasini olamiz aka biz. O'zingizlar so'yib berib, pishirib berasizlar. Ha, pishirib, kuydirib, chiroyli idish, tovoq qo'ygan hamma obslujini o'zimizdan bo'ladi aka. Uslugasini beradi.
Yok, biz ya karaca bir de koyalım, soy, manca kilogram, aş, manca göğüş, manca şorba, ili manca şaşlıyı dese özümüzden bu. Kılber eraz. Evet, kilitler koyardı yok. Bunu özleri. Haa. Jupatamızı, bizi çayhanamızı işledik, yanımamız var o. Demek hozu çayhanı işledi, iyi basen işledi. Bize zapskat kılırasız. Mangalini zona buladı. Bir de mangalini zona. Zakrit, nevesli mangalini zona buladı. Şunu keladı. Xohlasin go'shini olib kelsin, xohlasin tayyor kelishadi bizda bo'ladi hamma narsa. O'zimizda patkulish hammasi bo'ladi. Keladi yeganiga necha kilo nima pishirib yesa shunisiga pulini to'lab, o'tirganiga pulini to'lab ketadi. Xuddi shu holat. O'zimiz xudo xolasi. Bu butun yurishimizga tayyor bo'lishiga сразу basenga tushamiz. Basenda nimasi qoldi? Buni obshipka qilib hamma zakat terib, plashatkasini qilamiz. Filtrini qo'yib, filtrini qo'ysak, biz suv to'ldiramiz, vso. Hammasi tayyor. Biz elektrikchisini kutib qoldik-da. Bu уже bu запускать qilib bo'lgan bo'lardik. Stolba tushgan elektrikchisimiz 10-chislarga ulab ketishadi. Ha, 10-chida ulaydi. Shunisini zachinni sotib. Ulaydi, сразу bu всё старт. Shu holatiga necha pul tikildi bu yerga? Hozirgi mashmamentga kelgungacha hisobda adashmayotgan bo'lsak, endi yerni o'zini hisob bilan aytadigan bo'lsak, 4-dan oshib ketdi. 4-dan oshib ketdi. Hali yana shuncha yarim plashit qilish kerakdi. Endi hozir bu yerda endi bu hammasini fundamentdan bo'lyapti-da. Hammasini oddiy bir narsaga qo'yib bo'lmasdan shunchasiga ko'p ketadi. Bu basen, basen ham oddiy yaniga olib kelib ko'p qo'ymayapmiz. Polnost qilinyapti. Shunisi bilan. Mana shu basen turishini o'ziga hozir 400 ming deb aytgan. Ketdi. Beton o'zingizlar bilasiz, Rossiyaning narxida qimmat. Kalashni traktorda o'ziga 60 ming deb. Ha, shu shu. Eng yana bitta joy borda, bu yerda hech qanaqa podryadchini olib qilishmas. O'zimiz. O'zimiz. U akamiz keladi, bu akamiz olib kelamiz, yordamga dars ketdi. Dadam o'zi chopayotgan, tekizlayotgan, ko'katlar deb ketgan shu hamma yo'q. Arni ham kavlayotganda o'zimiz. O'zingiz ertalabdan turib mehnat qilaverasiz-a? Men hozir choyxonaga borib uyada ketadi. Ha, gandalishadi. Bu sunnatda go'sht olib kelish kerak, yog' olib kelish kerak. Tinmaysiz ekanda? Yana ham ostini qo'yganim Rustam. Ha, yo'q. Tinch pokoyni bu qo'yganim hozir. Alhamdulillah. Hali 3-ta 4-ta tochka borli mahalla uxlamasdim. Ha. Mehnatdan charchash kerak-da odam, bekorchilikdan emas, nimadan emas. Allah barakasını versin. İnşallah. Doğulsa hamısı. Aytadı köngülde. Hamma narsa köngülden de. Niyet tam. Niyetke bog'liq. Niyet şu hamısını zo'r qilish bo'lsa bo'lib ketadi. İnşallah. Eng muhimi bitay deb qo'pdi-ku namozni. Bu endi hozir mana shu kuni siganda boshladik-da. Kuni sigungacha qish sovuqda harakat qilmadik turdi. Kunisida сразу tez qilib bordik. Bu taraf orqani yopmaganimiz sababi bu yog'imiz ku. Ha, kirchi. O'zi banaydan ana shu otga boshqa narsaga kiradi. Endi otdi bu yerda. Ha, berdi yana ulab orasizlarda buni. Endi ochiq turadi bu yerda bu visoko bo'lib ketganda. Ha. Shuning hisobiga ochiq turish kerak. Ha, bu mumkin mashina yuk kelib ketishiga. Bu endi bu yerda ot aylanadi. Bitta pony olamiz. Ha? Ha, bu yog'i 12 sotu. 12 sotu yer. Bu yer haliga visoko bo'lib o'tgani uchun yopish mumkin emas. Yopish mumkin emas. Bu yerdan foydalanaveras. Ha, gagurot. Ot aylanadigan u bu. Yaxshida har qalay. Bitta pony olib qo'shib qo'yamiz. Yosh bolalarga. Yosh bolalarga. Razlichka. O'zi otdi, yana bitta ot. Lekin oti ham chiroyli ekan. Ha. Juda ham chiroyli. Oti yana ham hozir nechiga kirgan bu? 20-yil tug'ilganda. 21 olgan bo'lsam 4ga kirdi. 4ga kirdi. Hali yosh ekanda, navqiron kuchga to'la payti ekan. Bir anaqa bo'ldi dedim, bir asiy dedim. Mana shu tovuslarni olib chiqib, shunga qo'yamiz ana navistaga. Shu yerda turar. Chiqib, ko'rsatib, bana qilib olar. Mini zooparkda bir, to'g'on yomon narsa bo'lsa, kaptarlar bilan berlar yursa ichkarida, vabshe buku. Jannat joylar bo'ladi, bor gapdi. Kaptarlarni ko'rib, mashin bazam qo'shdi. Sizlar endi baribir birinchilardansizlar-da, o'sha vaqtida kelib nima qilgan? Endi 22 yo'yamasa 22 yil o'tdi. 22 yil. Peter do'zdi. Hali dal. Rossiya chiqqanga 92. Qanchalar 32 yo'ladim. 32. 32 yil umr Rossiyada o'tyapti aka. Endi bundan buyog'i siz bollaringiz uje ham shunaqada? Shular uchun-da aka. Shular. Aytishadi-yu, o'zing uchun yashay deganda hayot tugab qoldi dedi. Shu bekar gap ekan Rustamjon. Ha, yo'q. Bekar gap ekan. Nimaga hayot tugab qoladi?
özünce. Razer bana kıyılandı, biz kuruş yolu işledi, bazıları işledi, öte kıyıncılılar gördük ya mesela. Ha. Neyse, nevaralarım gelip, maşa, pampislar takıp olup, maşa, yıkılıp şey, yıkılıp şey de malinalar ol teribi gene kayıp koyalım. Şuna kadar. Özü için yaşayış maşı buladı. Şuna kadar, şuna kadar. Yani, şuna da öyleyim ben de. Şuna kadar. Ha oğlum salomatçılık. O yani bir şey yok. En son soğuk. Aa göçtüğümde makul oldum. Köreliyatçı. He? Göç pişirip. Ben tuttum tuttum. Bir taraf pişirip ben kordum. Yani bunu hemen kaçırdı da sırası ona sezdim o kolat. Ha ha. Uzun vakti bırak. Tandırdı. Özü iç pişir yapsız. Özüm herke. Hacı Turhan var ya. Başka da yarabbi. Dakika. Kalkınada. Kalkınada. Marinovka. Koçarcaları koşup. Gezlerini alıp. Yoksun sıralı kılıp. Ha bir tavuğdakini yaptık yapsız ha? Tavuğdakini kıldım eke. Bugün tavuğdakini çıkardım bana. Süper. Ana. Bana alı sımlarda hem turup duman şimdi eke. Bu lapatka. Lapatka. Bunu suya giyem az olardı. Yoksuz buladı eke. Haa. Fakat lapatkalar tıkkan sizde. Da. Baka lapatkanı özüm marnavat kıtırıp. Çoğuna da marnavat kılama. Bir gün turada bir gelip yaptırıp yine pişirilirdi. Haa. Otta. Otta hem alı tomurlardı yakıp kalkmağına kılıp. Bismillah, görünce kusunu okşattım ki hoşuma. Özü o birisiniz dedi, burası kusok, yok bro, kusok da o birisiniz. Bir, ne dedi, Surhan Daryo'daki de. Bu gari, vah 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 vah. Bu şey, vah şey. Bismillahirrahmanirrahim. Oray. Kusunu görünce. Hmm. O kanlam. Tamam mı şey, bizki de. Okşattın mı? İnşallah. Size hemen arsadan bu arayken değil mi? Var. Borçiliğden hem, stroykadın hem. Şimdi bu narsanın özü kızıkmasız, o işletkeniz bekar da. Hmm. Bu kuhnyanı adam zaten özü biliş gerek. Özü bilmeseyiz, kanı işletersin aslında. Zürlükün tanıdır. Ama hala alok da kelama. Bollarını olup, kampanya bölüp. Açıldım deyseyiz, böldü. Boldu aslında. Hemen yıkıp kelama mı? Röbrüşkalardan, kovrugalardan kılıp, çıralı kılıp pişirelimiz. Daha bu da olası. Böldü. İnşallah. Dem oluş. Joynayam topu olayım hani. Engeller amız. Ya yok. Ama biz hem o maddesi versin. Kuda olası boşlayan şeylerdi. Kuda o barakasını versin. Amin. Lekin ben maza kıldım. Doğrusunu etsem maza kıldım. Körüp, ottu, hayvanlardı körüp. Kratkoyun şeylerdi. Hemen arsa bu orada. Balık, ot, kuş. Hemen arsa bu. Ettiğinde ben köçatlar yiyken, pomidor, agurçu, kalampırlar şunu piştirerek. Tamam diyor ya. Şunlardan şey yapıyorsun. Her yıl kalamak. Sivici, sivici. Özümüzde bulamıyor. Güzel söz. Şimdi yaptır, tuzlu yaptır, özü yiyor aslında. Vay. Kalamak inşallah. Aşkırlar, yetişsin. O da oğlası. Endisler kiriler, yüge çayda, kupoyda, çaydan içip, aşırı içip, sıkmatlaşıp. Gap yok. Ustam siz şehir ketasız mı? Ben şahane kettim. Eğer bana davansam müzik içeyim, tüge kalırdım. Sabarım için. Peki, katta rahmat. Vergen interviews için. Allah razı olsun. Için. Sağ olasılar. Maza kıldım. Vergen mehnatlarınızı görüp, baş şey, maza kıldım. Adresi de adresi. Adresi, ayta orayın siz, yeni siz bir edersin orada yaşayın. Ayt, ulusu Daçna. Derevni Ladıgı, Daçna 25A. Точно адрес. 6 километр электричкадан. Электричкада келсе ҳам болот. Ойлай, маза қилиб, у неде тушади? Ҳама бияп тушади? Да, станция бор. Оласин, нимадан купчинадан автобуслар ҳам келади бу ерга. Машинада грубо 40 минут, за пробка кеп келса 1 соат кетмейди ашинда ҳам. А так 25 минутда шу ерга келади. Келади, ҳа. Ярим соат. Бер фарқи 24 соат очиқ бўлади, айтчи. 24 соат ака. Bir yerde müzika, gav, guf, hu, bu, bu neyse. Herkes spagoyna, mazakıl, damla alışıp. Bir yerde ne, Ruslar buna kadar yaşamaydı arkadaş. Hmm. Yazık günü de gelişe, damlalar işte. Calba, balba, yok, koşunlar, hamması zor, elhamdülillah. Hmm. Şimdi çoğut yaparın, özüm gözüm koşunum annem o taraf. Gördünüz mü? Ege la ofsu, şey, bosu ofsu. Nasıl, nasıl? Özbekçilik. Nasıl, ege. Yetkizgeni göşkür. Şunaka, şunaka, doğu göşkür. Sağ ol aslada. Sağ ol ya. O macizi verse. Yakşı bari. Hop. Hop. Evet hadi ki, ot ördüğünü toy postulur. Hama gel dada izleyken de. Hama gel dada izleyken de. Zördü. Şimdi darama şu 22 yıl boyun basa Peter giygenimiz. Bazıları da işlep çıkan. Guruş çıkan bol bir işledi. Bir gadram bo'ldi.
Vaqti kelganda ko'chada ham qolganmiz. Ular hali aytib beraman. Endi demak, hozir uyni ko'ramiz. Ha. Lekin hamma joyda emas. A, bu yerda hali qilmadinglar-da? Dakansa. Yo'q, endi hozir vaqt bo'lmayapti. O'zimiz qilamiz-da. Ha, o'zingizlar. Usta chaqirmasdan? Ha, endi o'zimiz oz-ozdan. Qo'l tegganda, vaqt bo'lganda. Hozir navet qilib to'sib qo'yganmiz. O'zi plan bo'yicha to'sib, chiroyli qilib bo'yitlardi. Yomg'irda suv tegmaydigan qilib ana gipga oknalar bilan yopmoqchimiz. Aha. Bu ham xudo xolasi bo'lib qoladi shu haftalarda. Qo'l tegib qolsa, bo'sh bo'lsa kerak. Yaxshi, lekin dada ham bu narsani o'zi qilib ketaverar ekan-a. To'g'rami? Krasavchik. So'rini qarang, so'rini. So'ri. Qarang. Shu o'tirib, pasha uylar qilib, pasha xonalar. Suvda sharsharagini eshitib, tovuqlarni nimasini eshitib. Yaxshi. Sir. Ha? Qani? Welcome. Bismillahirrahmanirrahim. Va. Uyutma. Ha, shuni ham gina. Sir. Chiroyli. Chisti o'zbekcha dedik-ku. Biz Samarqandcha. Kichkina oilamizga. Yo, zo'r, zo'r. Shi. Chotki. Bu ham o'zimiz qilingan remont. 5 yilda tugadi shekilli remont. Sekin-sekin bitta usta ishlagan. 1 yil qilgan. Bitta usta. 1 yil. O'zi qilgan, shu shoshilmagan holatda o'sha choyxonani ishlatib. Sekin. Bu yo'qchi. 2-chi etaj, ya'ni 2-chi etaj bor spalni, panel yo'qmi? Detski qizlarim xonasi, otam, onam xonasi naryoqda o'zimniki. Shu. 4 ta xona bor. Aha. Bir chi? Bir koridorda? Ha, bu Xol. Xol. Bu yoqda xot, o'zi asnanoy xot. Ha, tashqaridan kirib keladimi shu yerda? Yozgi vaqtimiz shu yerda. Aha. Bu yoqda mehmonxona. Hozirda. Bu yoqda mehmonxona. Oddiy mehmonxonamiz bor. Kichkinagina. O'zbekchada bo'lib bitta mehmonxonasi bo'lish kerak-da man. Ha, bizantilda. Mehmonlar kelganda. Ha, bu yoqda kuxna, bu yo sanuzel. Bu kuxna. Bir kuxna. Xo'p, kuxna ham svilni. Da, kuxna shu. Kuxna svilni. Kuxnamiz o'sha keyin qo'shib yorganmiz o'sha proyektga. Da, shu. Demak, qishda ham shu yerda yashanadi. Qo'ni to'pli pol. Hamma narsa ishlaydi. Atapleniya hammasi bor. Qishlab uje yashagan. 2 yil uje 3 yil uje qishlangan u yer. Ha. Siz o'zingiz ham shu yerda yashaysizmi? Ha, men endi juma shanba bozor kelaman, qolgan vaqt shaharda. Ha, qolgan payt shaharda. Oilangiz bilan shaharda yashaysiz? Ha, qizlarim Sadiga, shu nima bo'lgan? Ha, Sadiga. Ha, shuning uchun shahardaman oila bilan. Boshqa vaqt shu yerda. Atak shanba yakshanba shu yerda yashaysiz. Shanba yakshanba shu yerda. Qolgan payt shaharda. Otoniz postoyanno vaston shu yerda. Shu yerda, postoyanno jitilsa shu yerda, polni shu yerda yashashadi. Zo'r, kruto. Vashe, kayfovo dedi-ku. Sizga rahmat. Hammasini ko'rsatganingiz uchun. Mana shu nima desam bo'ladi? Mana shu O'zbekistondan bir jumla bo'ldi-da. Men nima deysam ham bilmayman. Mazza qildim. Mana shu narsani biz ham sog'inib qolganligimiz uchun, o'zimizda shu o'zbekligimiz yo'qolmasligi uchun mana shu joylarda xuddi shu narsani o'zimizga yaratib oldik-da. Zo'r. Baribir sog'inganimiz, sog'inamiz. Yurt, vatan. Bu tortadigan narsa. Qo'limizdan kelgancha shu dadam bilan, dadamni niyatlari bilan endi qildik shu, o'zingizlar ko'rgandek. Hozir bu yerda otangizni, misol do'stlari, yo'q, onangizni, dugonalari ham bormi? Bu mash rayonda demoqchi? Yo'q, endi vobshe ta demoqchimanda. Biz bordi, keldi, mehmonchilik. Endi ko'pchilikka shu narsa yetmaydi-ku. Aslida, ha, o'zi aslida onam o'zi u yoqda ham, bu yerda ham shu dugonalar bilan ular to'planishi bor boshqa. Bu yerda xuddi shunday nafaqat o'zimiz o'zgindan, O'zbekistondan boshqa yerdan ayollar shu guruhlari bor, o'zlarini to'planib, community'si bor. Da, to'planib turadigan. Qaysidir kafega borishadi, qaysidir joyga, uyiga, shunaqa joyda. Dadam ham xuddi shunaqa bir nechta guruh boshqalari bor. Jamoa jo'r deb qo'yadi shunaqa jo'ralari bor. O'zimiz o'zganliklar bor, o'zbekistonliklar, boshqalar. Hozirgi momentda biz choyxona ishlatganligimizdan ko'p odam taniydi. Har xil joyga chaqiradi, siyoz oshiradi. Shuning singari ko'p tanishlari bor. Tanishlar ko'p. Xullas o'zini musofirchilikda deb o'zi his qilmaydi. Shunaqa endi baribir boshqa davlat, boshqa joydamiz. Shuning uchun harakat qilib qildik.
Yok zor, zor. Maza kıldım. O real ne mahiyet yapıp maza kıldım. Çünkü Rusya'da bana suyta, şahar, iş bile uyuyabiliyor. Yürüz. İmini bana şuna kanka atmosfer. Tavuk, kuy, bana ot. O zaman şu yetişmeydi bundan sonra. Şaharda işlep, cümle şambı bozor, vaht busa, bu mesekel olmaya kalemem başka buladı. Kızımı da repeat önekaları bu arayı savaniye başka nasıl. Kegen vaktimde sıra azdı şu istoryaya ol, uzun kokula gendi ver, yok. Hiç ne zıkıkım kemiği kalem. Daş telefonla uçuram ha. Dam olam ha. Gelas mazakalı, şerde dam olalım. Ot dolu, baylanı, bir saat, iki saat. Otta minimum duras mı? Hı, otta, ap çıkıp ben duram ha. Ot aslida nimada bizda Surxondaryoda qanaqa? Agar sizni otingiz bo'lsa, siz uje hurmatli insonsiz. Realni aytayapman. Kimni oti bo'lsa, u uje u odamni hurmati boshqacha bo'ladi. Boshqacha bo'ladi. Ha. Sizni ham hurmatingiz boshqacha uje. Notoshda otingiz bor. Ha, men ot biz shu uje maqsadimiz nima bo'lgan? Otni olishdan o'zim вообще niyat. Otni kichkinaligida 90 mingga olganman. Kichkina edi, 1 yosh edi. U hali zo'rga yuradigan vaqtda toy bo'lgan edi kichkina. Uni olib kelib o'zimiz qarab katta menga qilish juda qiyin bo'ldi. Uni zayez очень сложно было, да? Uni odam chaqir, olib kel, mindir, u injir ekan. Qilib o'rgatdim, buni niyatimiz, bundan maqsadimiz shu xuddi shu Qirg'izistonda o'zimizda o'zganda bo'lmagan narsani shu yerda qilishlik. Chunki vaqt o'tyapti. Otam yoshi o'tyapti. Men o'zim katta bo'lib qolganman. Shuning uchun qilingan narsa. Zo'r. Yana mana hozir ko'rib e'tibor berdim. Hanif kiyim. Brend odejda. Bu Hanif buni o'ziga ham aytganman. Da, da. Hanif qizim ismi Hanifa. Bu onam, onalari Hanifa bo'lgan ismlari. Shuni olib qo'yganman. Endi Hanif bu arab tilidan olib rus tiliga perevod bo'lganda, o'zbek tiliga bo'lganda yakka xudolik degan ma'noni bildiradi. Shundan o'zim qandaydir ishlab pul topishmas, shu nom qolsin, nimadurda qolsin, hatto kiyimda qolsin deb bir nechta kolleksiyada kiyim chiqarganman. Aha. Brend, odejda. Da. Polis mach qoz kiyganingiz ham xuddi shu kostyum, i xuddi shuni boshqa letniysi, asenniy, zimniy shunaqa variantlari bor, lekin ko'p emas. Bu nimaga ko'p emas? Chunki ishlamoqchiman bundan. Aha, nimaga? Prosta bilmoqchiman, shu kimdadir men Pat Hanif kimdir kiya. Hozir qayerdandir sotib olsa bo'ladimi? Hozir ha, hozir masalan men o'zimga zakaz qilsa, xuddi shuni proizvodit qilib chiqarib, yetkazib beraman. Xohlasangiz sizga razmerida. Zakaz qilinadi po razmeru i. Zakaz qilinadi, bor, da. I nech pul turadi, qanaqa bo'ladi? Tsena zavisit od kachestva deydi-ku. Xuddi shu holatda kachestva, kachestvenniy narsadan qilib, bir marta kiyib yo'l tashlab yuborish emas. Yaxshiroq kachestvada bo'lishlik uchun tam u do 10 tisch rublei. Бизнесмен мы ее, конечно. Бу чисто для себя. Ну, для души. В дальнейшем, может быть, это в бизнес. Ага. Ну, идея добор. Идея план добор. Добор, да. Ага. В дальнейшем, может, пойдет. Но уже больше года он у меня есть, этот бренд есть. Зе. Он существует, бор, хозырги бренд бор. Ким, одежда под Ханиф. Ханиф бу, энди, узум кылдырген логотипым, тайор кылдырген, энди шуны хозыр реализовать кылып чыгарышлык. Нима-нима бор? Киім, кепке? Кепке, кофта, футболки, рубашки, отдельно шимлары бар и полный костюмлар бар. Хозырда. Футболкасы бар. Худи. Худилар бар. Энди удлинённый. Яна, энди біз хозырги моментке алып қарайтын болсак, мусульманский болып чыққан билан удлинённый намаз оқушлык үчүн намазник деп қояды, мурской. Худи шунақа вариантлары бар. Хозырда бар вариант. Яхшы. Хозырги күндө общий неч киши ишлейди? Сизларда? Общее количество одамлы. Бу фарқы жок, кафеде, дачада. Именно узум под моё руководство, энди мен үстүмдө дадам. Под моё руководство хозырги моментте 30 кишиге якын иш. 30 кишиге якын. 30 киши. Шунга якын киши иштейбиз. Ошо общий хисапта алганда да, что бу жерде повар, официант, там курьер, полный хисап алганда 30 киши бар. Биз энди командамыз демокчумун. Энди qiynalish masalasida endi hamma aytadi-ku, qiyin bo'lgan, biz kelganimizda qiyinchilik bo'lgan. Endi bu qiyinchilik ham oddiy gaplar. Bu ham sizda qanaqa bo'lgan? Endi buni boshidan eslab, boshidan gapirib beradigan bo'lsam, biz kelgan vaqtimizda men kichkina bo'lganman. Shu maktab vaqtlarim bo'lgan. Maktab vaqtlarida maktabimiz bo'lgan, o'qishda o'qigan singlim, ikkita singlim bo'lgan, endi uchinchisi shu yerda tug'ilgan. Ikkita singlim, bitta singlim kichkina bo'lgan. Biz bosh vaqtida kelganimizda o'sha kvartirasi nima aytqilardik? Şu vaqtlar esimde var, hozirgacha bir komnata 6000 ga qiymat qilganmiz. Şu vaqtlarda endi bu 2005-2004 shunaqa yillari biz borib, kelib shunaqa qilib yashardik. U vaqtda postoyanno yashamardik.
yoki bizni jo'natardi, yoki biz kelardik, shunaqa qilib. Qirg'izistonga. Ha. Otam bilan onam shu yerda qolsa, biz borib, u yerda yurib, yana kelib shunaqa bo'lib yashardik. Keyin uje biz bu yerga polni kelgan vaqtimizda kvartiralarda bizda bo'lgan shunaqa holat bo'lganki, agar esli pamet ne izmeniyat, bizni kvartira bizga zidovat qilgan Maksim degan odam bo'lardi. O'sha odam narkoman bo'lib qamalib qolgan. Qamalib qolganda kvartiradan chiqib ketishimiz kerak bo'lgan. Nimaga? Chunki uni kvartirasi o'sha zadolжность boshqa narsa arestovat qilib, apichatit qilishadigan bo'lgan, biz chiqadigan bo'lganmiz. Men eslayman-da hozir. Shunda bizni boradigan joyimiz bo'lmagan. Вообще, у пайтта бунақа ўзбеклар таниш билиш Рустам ака там ким квартира чиқиб, унақа жой бўлмаган. Дадам базада ишларди. Сафиски базада. Сафиски базада бригадир бўлиб ишларди шу вақт. Шу вақтда биз уже 3-4 кун ичида биз чиқиб кетишимиз керак бўлган машинада, бу нимасида чиқиб кетишимиз керак бўлган уже Қирғизистонга. Шунда биз ана шу Белисад кафеси эсизда бўлса, шуни ёнидаги гостиница бор, шу заброшенный здание бўлган. Ҳеч нарса йўқ, электричество, ҳеч нарса йўқ, заброшенный здание бўлган. Shu zdaniyaga kechqurunda dadam soat 11-12 lardan keyin biz olib borib shu yerga qo'ygan. Borgan joyimiz bo'lmagan. Bitta gazelga kiyim, yuk sumkalarimizni solib, shu yerga borganmiz. Zabroshniy zdaniyada sovuq vaqti bo'lgan, sovuq vaqtida salarkali bilan isitadigan atapichillar bo'ladi-yu, o't yoqib isitadi. Shunaqa bilan isitib bir kun kechirganmiz, bir kun. O'sha o'ynasi, ishtimoz bo'lmagan. O'ynasi, hech narsasi bo'lmagan. Shuna ochiq joylarga plet bor-ku. O'zimiz adiyam shunaqalarni qo'yib onam bilan qo'qib, ha, ikkita singlim bilan o'sha yerda qolganmiz. Endi u yer yomon joy bo'lgan. O'sha yomon odamlar kelib ketadigan shunaqa joylar bo'lganda. Ha. O'sha paytlarida yosh bo'lganman. O'shanda qachonlardir deganman, shu yerdan yo ketaman, yo shu yerlarga joylashaman deb o'zim ana qilganman. Keyin u yerdan ham bir 2 kun u yoq bu yoqda dadam endi bizni olib kelib tashlab yana ishxonasiga borgan. Noch den ishlagan shu paytlari. Shu bizni qandaydir nima qilib jo'natish kerak bo'lgan. U onangiz, siz, singillaringiz, ikkita singlim bo'lgan. O'sha zaboroshni joyda, zaboroshni joyda qolganmiz. Yo'q. Keyin onam bilan dadam o'sha maslahat qilib singillarimni amakim kenda ham bilan amakimdan jo'natganmiz Qirg'izistonga. Men dadam bilan onam, men onam bilan dadam bazada qolgan. Men onam bilan ayollarda bir xonada 8 ta ayol kishi, 8 ta yoki 6 ta, to'g'ri esimda yo'q. Shunaqa ayollar yotadigan joy, nima kichkina bo'lganman. Onam bilan qolganman. Dadam kelardi, bu onam o'sha vaqtda keyin aytganman, o'sha singillarim yo'q deb bo'lsa, bo'ldi, ishlaymiz deganmiz. Uyalish anaqasi yo'q, bor gapiraman. Onam dvorniy bo'lib ishlagan. Boshida lentada o'boshsa bo'lib ishlagan, lentada. Dadam axranni bo'lib ham ishlagan. Pasporti bor olganda endi u paytda pasporti bo'lsa axranniki olar. Dadam axranni bo'lib ham ishlab ko'rgan. O'sha vaqtlarda lentadan uborsalidan chiqib dvorniyga kirgan. O'sha singillarimni jo'natganmiz, kvartiraga joylashtik. Obshiyaga. Kuxnaga kirib bo'lmaydi, boshqa xuddi shu hayotni ko'rganmiz biz ham. Dvorniy bo'lib ishlardi, onam bilan borib bir 6 ta stanovka uzoqlikda domdi. Lesnisasini, dvorini olib ish qilardik. Borib, onam tozalaydi, yordam beraman, tepadan tushib, shupurib tushaman, onam tozalab artadi, shu qiladi. 15 ming, 16 ming qilib, shuna qilib ishlab yurardik. 3-4 oy ishlaganmiz. 3-4 oy emas, ancha ishlagan ekanmiz. Даже vaqti bo'lganki, men uyalmas edim, hech narsadan uyalmas edim ana shu paytlarda, chunki yosh bo'lganman, qilishim kerak. Oddiy shu uborka qilib tozalaganimizda qolgan butilka bormi, boshqa narsa bormi, olib borib topshirib shu yo'l kiramizga. Peshkom ketmaylik, u payt priznoy qilmasdik, yo'l kiramizga yer ekan. 16 yo 17 rubldan avtobus trolleybusga berardi. Shu ozgina narsani sotardim, kelardik. Ertalabda borib, soat 1-2 gacha uch ishimiz tugardi. Bo'ldi, shunaqa qilib ishlaganman. Endi u qiynalishlardan bo'lsa kelgan vaqti kelib, o'sha dvorniydan ishladik, sekin-sekin bo'ldi. Dadam 07 mashina olgan. 45 ming rublga 07 mashina olgan. Yangi pravo olgan vaqt edi 2010. Urush bo'lgan Qirg'izistonda o'sha vaqtlarda. 2010 dadam yangi Jiguli mashina olgan. Ko'kida Jiguli. Ko'k Jiguli. 07 edi. Keyin shu bilan o'sha vaqtlarda dadam bazarga ishlayotganda brigadir bo'lib, shu yerga bor, semichka sotib ishlashyapti hammasi degan. Sizga. Ha, men kichkinaman, o'zing sal anaqa qilasan degan. Endi majburlikdan emas. Kichkina bu qanaqa yosh taxmini? 2000 endi 2008, 2009, 2010 ga o'shalar o'rtasida bo'lsa, hozir 10-12 yoshda. Da, shunaqa. Yoshlarimda ba'zida shu baribir ko'rayotganlar bilishi mumkin, eslashi mumkin. 750 rublga bir pachka semichka olardim. Ichida 25 ta yoki 30 ta bo'lardi, atamani. Kichkina. Ha, 30 ta. Shani 7,5 rubldan bittasi to'g'ri kelsa 15 rubldan sotardi.
Azerbaycanlılara satardım. Hayır da satarsın. Bazen içi de. Şu prosta siz optimden olasız. Optim olamam. Bir şutuk şutuktan semiçki, semiçki deyip şuna kadar satıp yürüyorum. Ahraneler şeydi, kuyuluydu, semiçken alıp koyardı, başka kıladı. 13-14 yaşım bugünüm geçip şuna kadar işler kılıp, pul kılıp, pulumu dadan bir, bunge biremiz, bunge biremiz mez. Uzun alıp gelip, maşın deli tüm olarak pul saladığım derslerim bular. Toplardım. Singillerim olup çıkıp, McDonald's alıp biz de şuna kadar istedik, biz ki yol boyunca da dedemiz bile onamız yürür. Ben hazır, ben uzun kızlarımı alıp, Lüboy'a gidip oram ben, restoranı. Biz de ona kadar istedik, bulmayken. Çünkü şu hazır ki gelişimizde hareket kıyandı, o tam zupa etti. Şimdi dedem şunca hareket etti, bana hazır yapıp durup. Şu vaxtlarda, şu semişkeler satılırken, başka kıyandı, singillerim o barı kursan kılıp, gelip yürürdüm. Her isimde var, her bir semişken karopkası padar ishni narsa chiqardim. Dush kiyiladigan tam shtori yoki qakita tam atkrivashka shunaqa narsalar. Shunisiga qiziqib ham ko'proq ishlardim. Tushunasizmi? Keyingi karobkadan nima chiqishi mumkin debdi. Shunaqa qilardim. Sekin-sekin shuni qilib, keyin 16-17 yoshimga kelganimda uje pasport olganman 14 yoshimda. 14 yoshimda Rossiya fuqaroligini olganman, chunki biz uje bu yoqqa kelganimizda dadam fuqarolik bo'lgan. Biz Qirg'izistondan grajdanstvomiz yo'q bo'lib kelganmiz o'sha uchun. Dadam orqali onam uje men 14 yoshga yoshim yetganda o'zim olganman. Qirg'izistondan fuqarolik olmaganman. Svidetelstvom bor endi tug'ilgan degan. Bu yoqdan olganimdan keyin uje 14 yosh bo'ldim. McDonald'sga ishga kirib ko'rdim. Masha ishlayman deb 14-15 yoshimda. Keyin yana boshqa joylarga ishga kirib ko'rdim. Keyin bitta skaladga ishga kirdim. Nimada? Shushariyada skaladga ishga kirdim. Skaladga kirib, joylashib, yoshimni aytmasdan 18 yoshdanman deb o'sha yerda ishladim. 16, 17, 18 yoshimgacha skaladda ishladim. Skaladda nima ishlardi? Shu guruchchilik qilardim, mashina yuklab tushirardim, sekin-sekin keyin u yerda karaga minishni o'rgandim. Kara mindim, shtabler mindim, shunaqa qilib-qilib sekin chiqib karyerani boshladim. Birinchi ishlagan joyimda 800 rubl oylik olardim. Kunlik. Kunlik 800 rubl. 11 soat ishlardik, 880 rubl berardi. Endi men u yerda qanaqa ishlardim? Den borardim, noch qolardim, ertasi kuni den yana qolib, keyin uyga kelardim uxlagan. Paltara sutki, cheriz adin bo'lardi. Shunaqa qilib ishlab-ishlab har 15 kunda 25-24 ming pul olardim. Pulimni olib kelib, birinchi marta dadamga berganimda shu duoni qilib, o'zi aytgan, shundan keyin yana ishim o'zi yurishib ketaverdi. Skaladda ishladim, skaladdan yana boshqa joyga o'tdim. Skaladda uje o'zbizda bor o'zbekchilikda. Bitta joyga joylashgandan keyin o'zinikini tortaveradi. Shunaqa. Skaladda o'zimizkilar to'lib ketdi. O'zi ruskiylar kirardi. Chunki bizda ham uje tanishlarimizda, unda qarindoshlarimizda pasporti borlar bo'lganda. Bitta bo'lib kirib joylashib, keyin u yerdan chiqib boshqa skaladga o'tdim. Nimaga chiqqansiz? Chunki rost bo'lganda. Shtablerga chiqqanman, qayerdadir ko'proq oylik to'laydigan joy bo'lgan. Yani ofitsialni turida ustrostva kerak bo'lgan, boshqa bo'lgan. Lekin 18 ga kirganman. 18 ga kirib, o'sha ishxonada ashirda ishlaganman. Ofitsialni ishga kirganimdan keyin bir oy ishlab ishdan olishgan. Chunki ular kadr to'plab turib, ishdan chiqarib olsa, bularga vugudniroq ekanda, boshqa odam olaveradi. Shunaqa bilmagan holatda kirib qolganman o'shga, keyin chiqib ketganman u yerdan. Сразу 18 ga to'lib armiyaga ketganman. O vaqtlarda endi 2014-yil. Armiyaga ketish qanaqa bo'lgan vobshe? Biz o'z xohlab ketganmisiz? Endi boshida pasport olgan vaqtimda armiya u yosh bo'lgan mani. Bu narsani o'ylamaganman. Lekin 18 ga kirganimda uje borib uchotga qo'yilish kerak bo'lgan, boshqa bo'lgan. Uchotga qo'yilishimda borganimda ular medosmotrdan ko'rib, tekshirib turiblar, uje 18 kiribsan, prizif boshlanyapti. Borasanmi dedi. Uje savol berdi. Borsang yana bitta asmotrdan o'tasan, ketasan dedi. Ha, bo'ldi dedim, asmotrdan o'tdim. Uje bir haftadan keyin chiqib ketishim kerak ekan. Dadamga telefon qilib aytgan mana shu vaqtda. Shunaqa ketaman. Dadam o'z boshida unamagan. Yo'q, qiynalasan, nima qilasan? Onam bo'pti, bor degan. Mujik bo'lasan degan shu vaqtda. Bo'ldi, ketganman Moskvaga, Moskovskiy oblastga, vazdushno-kosmicheskiy obronaga 1 yil xizmat qilganman. 2014-2015. Aha. 18 ga kirib chiqib ketganman, lekin provodi bo'lgan. Shu vaqtda provodi bu. Endi hozir yana sraz armiyaga kelib qoldim. O'sha ishlab yurgan vaqtimda dadam ish bazadan chiqqan, kichkina-kichkina tochkalar qilishni boshlagan, frukt yovishni boshlagan. Dada. Da. Frukt yovishdan chiqib
ko'zim bilan eslayman, o'sha shokoladda ishlab yurganda uyga kelsam, uyimizda to'ldir mandarin, apelsinlar chachilib yotardi. Fasovka qilib, upakovka qilib olib chiqib, o'sha upakovkasi bo'yicha 3 kg, 2 kg shunaqa qilib sotilar. Kartoshkalardan o'sha 07 Jigulidan keyin 99 mashina bo'ladi, Jiguli. Bilasiz 99. Shunaqa Jigulining orqasiga 5 kg, 5 kg'dan kartoshkalar solib sotardi. Ishdan kelgan yoki vaqtnoyimda, dam olgan kunimda dadam bilan o'shalarni sotishardi. Yaxshi ish bo'lardi. Keyin fruktovush olgan. Men esimda bu, agar esimdan qochmagan bo'lsa, 500 mingga po'moyim bitta pavilyon olgan. Shu fruktovush. Men bor-ku, fruktovush deb sotdim. Shunaqa joy ishlatgan. Keyin u fruktidan keyin o'sha yana uje obshepitga kirishni boshlagan. Dadangiz. Ko'pchina metroda, Konechka metroda non chiqa, uje non olib borib metroda oldida non sotishardi. Akam bor, Akmal deb. O'sha yoshligimdan shu qiynalgan vaqtimdan biladi-da. O'sha akam yonimizda edi, shu billa sotishardi. Tandir nonlarni shetlarga olib borib, u vaqtda tandir non istab topa olmas edik. Karobkalarda, shetlarda sotilardi. Keyin o'sha avtobusni ostanovkada, Konechkada o'sha ovqat sotishni boshlashgan dadamlar. Avtobusda shopirlar ko'p chinadi. Ha, u vaqtda bu yerga borsang, o'zga choyxona, bu yerda qanaqadir o'zbekcha ovqat unaqa narsa bo'lmaganda, osh, shashlik, boshqa narsalarni shu aravada sotilardi. Biroq aravada o'tib, aravada olib chiqib, o'sha endi dadam o'zi olib chiqmasdi, shu narsani organizovat qilar. Ishchilari bo'lardi, lekin har kuni ishdan qaytib kelsam, uje kechqurun moneta, ko'pincha moneta bo'lardi-yu. Yayishib olib moneta sanab o'tirishadi. Shularni ko'rib-ko'rib, keyin o'tib, ovushga kirib, keyin tandir qurgan, bitta tandir, ikkita tandir qilib qurilib, armiyaga ketadigan vaqtimda Belyi Sad deb kafe ochishgan. Siz armiyaga ketayotgan paytingiz. 2013-2014 uje kafe ochilgan, Belyi Sad deb. Belyi Sad. Kim eslasa, kommentariyaga yozib olinglar. Maslaymanda u necha yil bo'ldi? Belyi Sad nimalar bo'lgan edi? Oho, har xil mereprietsiyalar. Belyi Sad deb kafe ochilgan. Dadam o'zining bir ukaxoni bor, Normat aka deb. O'sha ukaxoni bilan kafe ochilgan. Kafeda provod bo'lgan, esimdan chiqmaydi. Provodda bizda armiyaga ketyapti deb kuzatuv bo'lgan. Hamma tanishlarimni to'plaganman. Hamma kelgan. Aka, uka, yig'in, qarindoshlar hammasini to'plaganman. Shu yerda meni kuzatishgan. Keyin armiyaga ketganman, armiyaga borib, o'sha bir oy uchopka obucheniyani o'tib, prisyaga qilib, keyin o'sha xizmatga o'tib ketganmiz, oblastga kelganmiz, Balashxada. Bir yil xizmat qilib, keyingi yil 15-chi yil qaytib kelganman. O'sha qaytib keldim, kutishib olgan, asha yana xuddi shu holat, ehson qilib, kutishib, chiroyli qilib kutishib olgan. Bo'ldi, shundan keyin o'sha yana ozgina skaladga bordim, ishladim, keyin uje tandir nonlar bo'ldi. Dadam yoniga kirishni boshladim. 2015-2016. Uje tashqariga chiqdi dadam. Men kelgan vaqtlarim tashqariga chiqib, Belyi Sadni berib, Novoyxonani oddiyni ishlataman deb Novoyxona ishlatdi. O'sha boyagi non yopib yetgan Novoyimiz o'sha vaqtlar 2015-2016 biz bilan ishlardi. O'sha vaqtdan beri ishlaganmiz. Shu ruslar u vaqtda non ko'pmas edi. O'chirib-o'chirib turilar. Bitta tandir non uzilsa, tandirda non tugagungacha o'chirib tugamasdi. Shunaqa bo'lardi. Shu joydan ishlab, o'sha tandirda bitta, ikkita qilib tandirlar qarab yurdik. Dadam uje obshepitga polnostik kirib ketdi. Men uje orqasidan non, tandir, non shunaqa qilib o'sha vaqtlarda Abbos aka bilan tanishganmiz, eslasa kerak. Eslaydi, Dmitrova da Abbos aka eslaydi. Mamay bilan. Ha, Mamay school bilan. O'sha vaqtlarda tanishdik, ko'rishganmiz. Keyin yaqinda ham esladik ashu holat. Shu tandirni orqasidan uje uylanadigan darajaga chiqdim. Uje 2015-2016, 2017 ga keldik. Uylanadigan vaqtim keldi. Shu qiyinchilikdan chiqib keldik-da. Armiya bo'ldi, o'tdi. Uje 2017-yilning boshida uylanadigan vaqtimning oldida keyin uje yer olganmiz. O'sha yerda singlim tug'ilgan, 2010-yil singlim tug'ilgan shu yerda singlimni orqasidan mat kapital bergan. Yer bergan. Nimaga detni bo'lib hisoblangan? 4-chi farzandga beramiz, 3-chi farzandga. Dadamda 3-chi farzandga tug'ilgan vaqtida biz hali yoshimiz yetmagan bo'lgan. O'sha vaqtda tashab qo'ygan, zaiflagan, o'chirib kelib qo'ygan, yer bergan. Xuddi shu hozirgi ko'rilgan, ko'rgan joylar, o'sha singlimni tug'ilgandan keyin berilgan, dadamni ko'p farzandlikka berilgan yer. Bu yer olinmagan, sotib olinmagan, shunga berilgan. Shu yerda turibdi. Gospodarstvodan berilgan, lekin hozir sobstvenigiga o'tkazib, оформить qilib, uylar ham polnosti dadam nomida. 16-17 o'sha uylanadigan vaqtim kelganda shahardan uy olishga harakat qilganmiz. Chunki bu yer hali qurilmagan bo'lgan. Hali ham siyomnida yashaganmiz o'sha vaqtgacha.
bir xonali kvartirasini nima qilib yashaganmiz. Faqat Frunzenskiy rayonda yashaganmiz. 3 qatga chiqmasdan shu rayonda. Keyinchalik uje kvartira oldik. Xuddi даже ipotekaga, ну, kvartira oldik o'sha vaqtda. Kvartirani olib o'zimiz hozir qatorsiz yashayotgan. Qator hozir men o'zim yashayotgan kvartira 2 xonali kvartira. O'sha kvartirada men, dadam, singillarim yashadik 2017. Lekin kvartira olishimizdan oldin bitta singlimni uje uzatdik. Uni xuddi shu yerda uzatdik. O'zbekistonga. Toshkentga berdik, Angrenga. Singlimni Toshkentga berdik, chiqardik, yana bitta singlim qoldi, ikki kichkinasi qoldi. O'shalar bilan kvartirani olib, o'sha kvartiraga borib joylashtikdi. I уже xuddi shunaqa vaqtda yoz kelganda dadam aytdiki, "Uy bo'ldi, uylanasan" dedi. Singlingni chiqardik, endi sen uylan. Endi qarangda mana uylanish masalasi. Endi bu juda ham muhim-ku. Muhim bo'lgan, juda ham jiddiy voybir bo'lgan o'zi boshida. Qanday voybir? Endi hali bir konkretni dadam orqasidan bitta narsani ushlamaganman. Hozir dapustim ushlab, hozir o'zim yurgizaman. U vaqtlarda yoki skalat yoki u yoki taksimi boshqa nima bilmay yurgan vaqtlarim bo'lgan. Yo'lingizni qidirib yurgan paytlaringiz. 2017-yillari bo'lgan. Bizda o'zbekchilikda bor-ku, uylanasan, tamom. Da, endi katta singlim chiqdi, uje uylanish kerak, kelin kelish kerak. Bizda o'zbekchilik bor. Shunaqa. Kelin olish kerak bo'lgan. Xo'p deyilgan, endi kelinni ham uje bo'ldi, kelin topamiz deb istashga tushib qolishgan. O'zim topganman, faqat o'zingiz yaxshi ko'rganmisiz? Unaqa ko'p gaplashmaganmiz, ko'rib yaxshi ko'rib qolganman. Yo'q, realni yaxshi ko'rib, o'zingiz ko'rib yaxshi ko'rib o'zingizga aytdingiz, mana shu qizni olaman. Bo'ldi deganman, qiz topdim deganman, lekin borish kerak deganman. Qanday tanishgansiz? Internetda tanishganman. Internetda faqat shu Ramazon vaqtlari bo'lgan. Ramazon vaqtlarida kontakt bo'lgan u paytlarda. Unaqa WhatsApp ko'p emas edi. Kontakt shunaqa vaqt bo'lgan. Shu rasmi bo'lmagan, lekin shu yozishib o'tirib, keyin rasmini so'raganman, boshqa qilganman, tashlamagan. Biroz ammasini topganman u qizni, gaplashgan. Ha, o'zbek. O'zbek. O'zbekistondan? Yo'q, Qirg'izistonlik o'zilarniki. Ha, ha. Aslida o'zbek, lekin Yakutiyada tug'ilgan. Yakutiyada tug'ilgan bo'lgan. O'sha vaqtda Bishkekda bo'lgan. Keyin o'sha uydagilari bilan gaplashib, bo'ldi dedim, uylanaman desam, uylanadigan bo'lsangiz keling degan. Hammasi aytgan, keling. Qayerga? O'sha Qirg'izistonga. Ko'raylik, jiddiy bo'lsa harakat qilamiz degan. Xo'p deyilgan. O'sha uylanadigan vaqtlarim onam, men, xolam 3 kishi uchib borganmiz. Qirg'izistonga dadam bormagan. O vaqtda borganman, qizni ko'rganman, yoqqan, o'sha hayotda ko'rganman. Bir-biriga siz internetda ham ko'rganmisiz, o'sha hayotda bo'lganman, hayotda. Kim bo'ldi? Ha, keyin bo'ldi dedim, uylanaman dedim, lekin berishmadi. Berishmadi? Unashmadi boshda. Nimaga? Uzoq, Peter, O'zgen, bularni shaxsan O'zgenlikman, Qirg'izistonda O'zgen degan shahardaman. Ayolim boshqa shahardan. Aravondan. Aravondan uylanganman. Aravon endi bizdan uzoqligi 1.5-2 soatlik yo'l. Uzoqda bunashmagan. Bo'pti deyilgan, keyin dadam uni aytgan, bo'ldi, boshqasini qarashtirish bo'lmasa, raz ketdingmi uylanaman deb uylanib kelasan degan. O'shaydan Qirg'izistonning o'zidan. Yana bir sira harakat qilganmiz, keyin bo'lmagan. Qiz dadasi unamadi deyilgan. Shu bilan yana bo'ldi, bo'lmasa ko'rishaman qizlar bilan degan. 10 tami 10 tadan oshiq qiz ko'rsatishgan. Uchrashganman, hammasi bilan ko'rishganman. Jiz demaganda, o'sha jiz deb bo'lgani, qop boshqa bermayapti. Yana borasizlar deganman. Borilgan. Unatilgan, ko'ndirilgan, to'y bo'lgan. To'yda dadam bormagan. Nimaga? Chunki biz endi u vaqtlarda ishlab, faqat o'sha ish bilan bo'lib, faqat to'yga harakat qilib qo'yganmiz. Keyin Qirg'izistonda to'y bo'lgan. Qirg'izistonda to'y bo'lgan. Chunki Qirg'izistonda ham oshnalarim, jo'ralarim bor. Endi baribir ko'rishadi hozir hammasi. To'yim yaxshi bo'lgan. Jo'ralarimchida oxirgi o'sha o'ynab oladigan to'y bo'lgan. Keyin o'sha uylanganman. Uylanib, ertasi kuni qaytib kelganman Peterga. Kelinni olib ertasi kelganman. U yerda biz uyimiz yo'q. Qirg'izistonda. Qirg'izistonda uyimiz yo'q. Xolalarim, tog'alarim, hamma qarindoshlar bor. Ammam bor, dadamning singlisi. O'zi boshqa bo'lgan Qirg'izistonda uy. Qirg'izistonda uyimiz bo'lgan. O'sha vaqtlarda kelib shu yerlarda yurgan vaqtimizda, o'sha boya aytib o'tdim, uysiz qolib ko'chada qolgan vaqtimiz, kvartiradan chiqib degan vaqtlarimizda biz uyimiz bo'lgan. Onam o'zi dadam bu yerda ishlab pul jo'natib, biz kichkinalik vaqtimizda onam tikkalab solgan uyimiz bo'lgan. U uyni keyinchalik biz sotganmiz. Endi qanday sotganmiz? Biz bu yerda yurganmiz, bilganmiz, shu yerda qancha yuramiz, qolamiz. O'sha vaqtlarda kerak emas bo'lgan. Kerak emas bo'lgan, turibdi, u nurab ketyapti. Turgan sari nur edi u joy, qaramasa o'sha. Hozir u uyda o'zingiz tanigan, bilgan Murolimjon Uzbom TV yashaydi.
Seriozmi? Xuddi shu uy, o'sha bolaning uyi. Murolim sotib olgan. Murolim sotib olgan bizni. Sizlardan sotib olgan. Xolamning o'g'li bo'ladi. Murolim xuzi xolangiz o'g'li. Ha, men ko'p bilmayman, prosta ko'pchilik bilmaydi. O'zbom tegdi Murolim, men xolamning o'g'li bo'lgan, opa singillar bolalarimiz. O'sha bola hozir shetda yashaydi, o'shani uyi. Endi biz hozir borsam любой vaqt uy bor. O'shani uyi borib joylasha olaman. Chunki xolavachchamiz boshqa. Qarindoshlar. Endi men kuyinmayman, uyim yo'q debdi. Ukam bor-ku, bittamiz ikkita. Endi yo'qda demoqchiman. Endi hozir o'sha yerda uylanib qaytib kelganman. Kelib 20-avgustladami to'yim bo'lganda. Kelganimdan keyin sentyabr 6-sida to'yim bo'lgan bu yerda. Yana bir to'y qilgan. Piterda yana bir to'y qilganmiz. Piterdagi to'yimda o'zingiz ham uchastka chiqigansiz. 2017-yil to'yga borgansiz. Rasmi bor ko'p. Da, da, bilaman. Rasmini ko'p bilasiz. Megil bilan bo'laman. David bilan. Da, o'sha vaqtda to'yim 2017-yil bu yerda ham to'y bo'lgan. Dadam u yoqqa bormaganini sababi chunki biz bu yerda ham to'y qilib berishimiz kerak bo'lganda. Chunki hamma shu yerda. Boya aytib o'tgandek jo'ralari bor, oshnalari bor, tanishlari bor. Bu yerda normalni qilib to'y qilganman. Endi shikarni bo'lmasa ham. Ya, mana esimda o'sha paytlar bu zo'r to'y edi. Ha, zo'r to'y edi. Chunki siz ham hayotingiz chem tumanikiga o'xshaydi. Mana ham O'zbekistonda ham to'y qilganman, bu yerga ham kelib to'y qilganman. Shunday to'y bo'lgan. Dubayda uylanganmiz. Keyin o'sha bitta narsani tan olish kerak edi. O'sha uylangandan keyin baraka bo'ladi deydi. Ha, hayot o'zgaradi. Shunaqa bo'ldi, ketdi. Keyin o'sha orada tanaffus bo'ldi. Dadam baribir choyxona ishla, choyxona emas edi u vaqtda, bizda kafe edi. O'sha sekin-sekin tandirdan kafega kirganmiz. Ozgina ekspress ovqatlarimiz bor edi. Ekspress ya'ni tez ovqat deydi. Yeb chiqib ketadigan somsa bu narsalar. Keyin-keyin o'yin kulgisi bor kafe ochilgan. U vaqtlarda o'sha aroq, konyak, hamma narsasi bor kafe bor edi. Lekin to'g'risini tan olib aytish kerak, u yerdan baraka bo'lmagan. Chunki biz aroq, konyak, muzika bor joydan baraka bo'lmagan. Undan ko'ra shu tandirdan ko'proq foyda tushardi. Sekin-sekin o'sha joyda ishlatdi. U orada tanaffus bo'lib, men o'sha ayolim uylangandan keyin 3-4 oydan keyin uni ota-onasining oldiga olib ketganman. Oborish kerak endi baribir sog'ingan Yakutiyaga. Rossiyani ayolingizni ota-onasi Yakutiyada. Ayolimning ota-onasi Yakutiyada yashashadi. U yerda ishlashadi, u yerda yashashadi. Shu yerda joylashgan, shu yerda yashashadi. Ular ham grajdanlar. Ayolim o'zi shu yerda tug'ilgan. Ha, Yakutiyada tug'ilgan. Shu yerga borib, ozgina u yerda sovug'ini ko'rib, ozgina shu yerda ishlab, keyin yana qaytib kelganmiz. Kelganimdan keyin o'sha karantin vaqtlarida hozirgi choyxonamiz ochilgan. U choyxona, u kafeda sotganmiz. Tayyor bizga. O'sha xuddi shu holatda sotganmiz. I o'rtada bizni boshqa tochkalarimiz bo'lgan novvoyxonalar. O'sha novvoyxonalar poddeshka qilib turgan vaqtda boshqa joy ochganmiz. Boshqa joyda ham mana shu polniy pustoy pomeshcheniyani olib, sekin-sekin dadam o'zi qilgan. Keyin men kelganimdan keyin shu yerda yurgizib, taksida ishlaganman. Kelganimdan keyin taksiga chiqardim. Taksiga chiqib, kreditga mashina olganman. Kreditni mashinada taksi qilib, taksida o'sha mashinani uzib, keyin orada уже kafega kirib ketdim. Shim bilan kafe, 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 to'l kafe bo'lib ketdi. Yana orada qandaydir nimadir bo'ldi-da, Mercedes mashina oldim. O'sha уже ishlayapman, Mercedes mashina oldim, yeshka. Menish kerak-ku baribir. Qarasam Mercedes biznesda ishlayapti. Hamma biznesga chiqmaysan dedi. Kostyum shimlari kiyib biznesga ham o'tdim. Hammasini prova qilib ko'rdim. Bo'lmadi. Bo'lmadi. Biznes yo bo'ladi, o'zi ishlasa bo'ladi, lekin bu meniki emas. Keyin bu taksist o'zi soha taksisti hamma biladi-da, povarchilikdan charchasa ham taksiga chiqadi, boshqa ham kim charchasa taksiga chiqadi. Buni professiya deb hisoblab bo'lmaydi-da, bu vaqtinchalik hammasi. Keyin yana choyxonaga qaytganman. Dada deganman, bo'ldi, endi siz dam olasiz. O'sha vaqtlarda uy sekin-sekin remont bo'lib kelgan vaqt edi. Bo'ldi dedim, endi siz bu yerda chorvachiligingizni qiling sekin deb choyxonani ushadim, Mercedes sotdim, boshqa mashina olib, o'sha ishga kirishib ketdim. Shu bilan hozir. Shu bilan mana hozir sekin-sekin bo'libdi, mana 24-yil keldi. Hozir mana mashu. 24 yillik umringiz qisqacha. 24 yil qisqa qilib. Endi mana shu yerda aytdingiz-ku, masalan, uylangandan keyin hayot o'zgardi deb. Ya'ni baribir ayolni hissasi katta bo'ladi-da. Erkakni chunki aytishadi-ku, ayol bo'yin, erkak bosh deydi. Lekin bo'yin qaysi tarafga burilsa, bosh o'sha tarafga buriladi. Shuni endi shu o'rni haqida gapirsangiz. Endi bu yerda ayol kishining o'zini o'rni juda katta oilada, bilasiz, oddiy onada ham, ayolda ham ular yo'q bo'lib qolsa uyda o'sha hech narsa yo'q deydi, masalan. Bir oyga O'zbekistonga jo'natdim. O'zbekistonda dam olib kelishadi deb.
nimadir netoqda, yo ishim yurishmayotgan, yoki uyda halovat yo'q, yana qaytib kelish dedim, chaqirdim, keldi. Yana shu ketdi. U ayoldan ham keyin uje birinchi farzandim qiz bo'lgan. Qiz, qizimiz teng. Qiz bola boshqacha baribir. Qizimiz Maryam. Kattasi. O'sha qizim tug'ilgandan keyin ishlarim yurishib uje o'zi niyatimiz yaxshi bo'lgan. Dadam o'sha paytda qizim birinchi qizim tug'ilgan vaqtlarda umraga borib keldi. O'z bo'yi aytgandek, o'sha umradan keyin ketdi hammasi. Hammasi o'zgardi. O'zgarib ketdi. Hozir orqaga shu ozgina qaytdim-u, sirasi eslagandek bo'ldimmi? O'sha vaqtlarda действительно qiyin bo'lganda, aka. Oddiy bitta odam o'sha vaqtlar 2000 so'mdan kvartirada turadigan vaqtlar bo'lgan, lekin men shu klub chaqib, boshqa bo'lib, dadam bilan, onam bilan obshiy kvartiralarda yashagan, ko'rganman-da shular. U vaqtlarda shunday kelib turiblar, staji bor deb taksiga chiqib ketib ishlab yuradigan vaqt bo'lmagan, u paytlarda taksi ham bo'lmagan. Taksi ham bo'lmagan. Ora-orada taksida ham ishlagan. Darvozna, navigator bo'lmagan, boshqa bo'lmagan. Taksi sferasi boshlangan vaqtlarida birinchi taksida Uber paytlarida Uberda. Matrixda ham, boshqa oddiy mashinalarda ham, eski mashinalarda ham olardi-da ishlaganman. 2000 so'm, 2500 so'm topardim. Endi demoqchimanki, hozir oson-da. Hozir, hozir kimdir Rossiyaga keladigan bo'lsa, bitta joyga ishga kirsa 2000 so'm, 3000 so'm o'sha minimal ne zarplata. 800 so'm qayerda? Hech kim olmaydi. Yaqinda shu jurnallar 2000 ham o'zi hech kim ishlamaydi, 3000. Jurnallarimni ochib, yaqinda o'tirsam shu 2017-2018 dagi zarplatalar boshqalarda bor. Ni sравнить никак. Shunday bo'lib sekin-sekin o'tgan. Endi bab qiyinchilik bo'lgan aka. Maqsad-chi o'zi endi maqsad qayer qarab ketyapsiz? Yana hozir endi tema ochilganda gapirib qo'yib, bu o'zimni bitta maqsadim. Bu yerda dadamga, ota-onamga joyda qilib, dadam hali yosh. Endi bu deganim dadam ishlash kerak degan emas. Yo, yo, yo. Dadamga qilib berdimmi? O'zim kontrolda, men sekin o'zingizga ayon bilasiz, Saudiya Arabistonida ham o'zgina tijoratim bor. Da. O'sha joylarga sekin jilishlik maqsad bor. Nimaga endi? Endi nimaga deganda baribir hozir. Hozir qarang-da, mana somsaxona ochdingiz, ha? Masalan, Makka do'stingiz, to'g'rimi? Makka shahrida somsaxonamiz. Mana bizani Makka shahrimizda taqvo somsalarimizdan bemalol zakaz qilib, saharlikka, iftorlikka o'zimiz mana sergo'shlik qilib, chiroyli qilib yetkazib beramiz. Savr tog'i, masjid, stadion hamma iftorni kutib dam olyapti. Bizchi biz? Biz nima qilyapmiz? Bismillah. Bu yerda biznes qilish uchun o'zi vabshe nima qilish kerak? Qanday boshlanadi bu yerda? Endi aslida o'zi Saudiya Arabistoniga borib joylashishlik bu juda murakkab. Shunaqa. Juda murakkab ish. Nimaga? Chunki dokumentatsiya, boshqa biz Rossiya fuqaroligimiz uchun Rossiyaga jichi yengillik tomoni bor ekan. 5 yillik rabochiy viza bor, biznes viza bor. Shun bilan kirib olsangiz bo'ladi. Endi u yerga biror narsa ochib yurgizishlik uchun 5 yillik pul kerak. Bu yerda oddiy shunday borib olib arendaga olib ochadigan emas. Yillik to'laysiz. Yillik arenda to'laysiz, yillik boshqa narsa to'laysiz. Shu hisobda u yerda qiyin. Keyin bularni требованиясы законы bo'yicha har bir narsaga qanday qattiq qaraydi. O'zingiz ko'rsangiz har qadamingizda o'zbek ovqatini topa olmaysiz. Yo'q. Deyarli joyda bor. U ham bo'lsa, konsepsiyasi o'zi Bangladesh, indiyski, o'zbekcha aralashtirib qo'ygan uyg'urlar. Shu holatda endi kirib borishimda meni u yerga kirib obshipit bo'yicha kirib borib, ularni rinokiga meni kirib borishimda obshipit bo'yicha u yoqda bitta namanganlik ukam bor. O'zi power non somsa chiqaradi. O'sha bola bilan maslahat qilingan holatda biz tandir ideyasi bizga bo'lib qoldi Ramazonda. Tandirda somsa chiqardik. Bu yil Ramazon sezonida, mavsumida o'sha yerda tandirdan somsa chiqardik dastavkaga. Yomon emas, yaxshi. Videolari bor, berasiz, qo'yamiz. O'sha Ramazon vaqtida bo'ldi. Hozirgi momentda pauza qilganmiz, sababi haj mavsumi bo'lgan. Haj mavsumidan keyin, xudo xolasa, vizalarni to'g'rilab, oilamga viza qilyapman.
o'sha joylarga borishlik. Borib yashab ishlashlik. Endi borib yashab deganda bu yer tashab ketish emas. Chunki hamma narsa qilingan. Bu yerda 3 oy u yerda bo'lib, kelib, yana yurgizib, kelib shunaqa. Xolos. Bu endi bu o'zingizga bir vizifda, to'g'rimi? O'zimga, ha, o'zimga qandaydir qo'yayotgan oldim. Nuldan boshlab nimandir, ya'ni nimanidir boshlash kerak. O'zingiz nimandir dokazot qilishda. Shu endi u deb turib bu yerni to'xtatib qo'yishmadi. Bu o'zini yo'lda ketdi, shu ketadi. Shu sferada hozir u yerga jilmoqchiman. Endi hozir qizlarim hali kichkina, maktabga boradigan vaqtda bu shularga bu shu yoshida ko'rsatmoqchiman shu joyni. Shu yoshida bilsin, o'rgansin nima qanaqa din tomonlama shunga kirishmoqchiman. Xudo xolosa. Xudo xolosa. Endi mana qarangda, siz uspeshni, chiroyli, masalanda tarbiya hamma tarafdan yaxshi. Nima uchun siz lichni brendingizni yurg'izmaysiz? O'zingizni lichni brendingizni yurg'izmaysiz? Hozir sotsiyetlarda hozir mana shu narsani bitta minus tomonim mana shu deb aytaman sizga. Hamma qilinayotgan ishlardan minus tarafim shu. Buni sababi bizda mana qanaqa bordi. Nimadandir qo'rqamanmi deyman. Nimadan deganda balkim publikadandir. Masalan, hozir kimdir ko'radi, kommentariy yozadida, kommentariyada kimdir nimadir yozganini ko'rib qolsam, haligini уже yo, значит, meniki emas ekan degan уже o'zimni sovutamanda. Yana shunaqa narsa bordi. Endi lichni brend qilib ba'zi bir storieslarda chiqaman. O, agon там rassa уже просмотрлар bo'lib chiqadi. Yana hali ertaga uni продолжить qilsangiz, yana ketadi-yu. Ertasiga продолжить qilsangiz, birontasi yozib qolsa bo'ldi, ketdi-da, hafsala sovuydi. Shu narsadan qo'rqamanmi yoki kimdir gapiray, sen ham bloger bo'lib ketsam kim nima qo'ysang-chi deydigan gap bordi. Chunki bu odam gapiradi, mana sizda ham bo'lgan. Boshida-da. Menda hamma gapirgan. Shuni aytaman. Qarindoshlarim bilan gaplashib qo'yishdi. Shunaqa narsadan. Seriozni aytibman. Shunaqa narsa bosib turadimikin deb o'ylayman. Nima sababdan deganingizga shu sabab bo'lishi mumkin. Lekin agar xohlasangiz, lichni brendingizni gaplashamiz u yurg'izishni bo'ynimizga olamiz. To o'rganib relisga tushib o'rganishdi, misol. Bu qarangda, bu juda ham muhim hozirgi 21-chi asrda savremenniy biznesmen bo'ladigan bo'lsak, siz alamas oldinda-da. Agar parallelni siz o'zingizni ham lichni brendingizni yoritib borsangiz, masalan, Saudiyada somsaxona ochdingiz-a, misol, yurishib ketdi. Siz o'zingizni uje kuzatuvchilaringiz bor, sizni podpishiklaringiz bor. Auditoriya bor. Ha, oldingiz-u, siz ko'rsatdingiz mana shu yerda. Masalan, men uje sizni sizda podpisini ko'raman. Obязательно men umraga borgan paytim siz somsaxonangizga boraman-da, qayerga boraman? Chunki hozir shunaqa zamon, odam tovarga bormaydi, odam odamga boradi. Men chunki sizga ishonaman, sizni berayotgan tovaringizga yoki xizmat ko'rsatayotgan uslugi hammangizdan foydalanishni xohlayman. Chunki sizni taniyman, bilaman qanaqa insonligingiz. Sizga qilsangiz 100% bu yuradi. Nimagaki aytayapman-ku, bunda tarbiya muhim. Realna muhim, qilayotgan ishingiz muhim, tashqi ko'rinish, endi ko'p omillari bor. Shuning uchun men maslahat bergan bo'lardimki, aynan lichni brendingiz bilan shug'ullanishdi, sotsiyetlarda o'zingizni yurg'izishdi. Endi mana Uzgen bu brend. To'g'rimi? Uzgen desa ko'pchilik biladi, kafe mana brend. Lekin lichni brend bu вообще boshqa narsa. To'g'ri. Lichni brend deganga, masalan, Shahzod kim? Shahzod Uzgeni bor. Unaqasi bor, oti bor, mana u bor, bunaqa biznes bo'lsa yaxshi bo'la. Mana shu narsalar ham o'zi brendga kiradi, masalan. Lekin Uzgenni orqasida shaxboz bo'lish kerak emas, Uzgenni oldida bo'lish kerak. Shuning uchun kimniki? Kimniki? Ha, mana shunaqa. Shuning uchun iloj boricha. Bu naburat men. Men sizga 1 yildan beri aytib boraman. 1 yil bo'ldi, adashmasam. 1 yil bo'ldi. Hozir bu intervyuga ham ancha bo'ldi. Ha, mana qarang. 1 yildan beri aytib, agar siz o'sha paytlar boshlaganingizda, hozir siz uje amanasi. Ko'p gapirishga to'g'ri kelib qoladi. Oddiy misol, Mirolim. Da? Men Mirolim necha yildan beri o'zini lichni nimasi bilan shug'ullanadi. Men o'ylaymanki, yomon yashamayapti. Zo'r. Unda hammasi yaxshi, hammasi relisga tushgan, hammasi zo'r. Yaqqol sizga qarindoshdan bir nimada? Premier. Premier, ha. Shuning uchun men xohlayman. Xudo xolasa shu harakat endi sizning yordamingizda harakat qilib boshlaymiz. Даже если aytayapman bu maqsad so'raganingiz yo'q. Xuddi shu siz gapirgan narsa bu juda ham zarur narsa. Nimaga deganda, mana shu safar o'zingiz ham borganda bildingiz, umrada borilganda Makkada hajda yurgan vaqtda biror narsani kimgadir predlagat qilishingiz kerak bo'lsa, faqatgina sizni kimdir tanish kerak. Shunaqa? Telegram, boshqa narsa shu. Agar siz hozir shunday borib turib, mana men oshim deb shunday qo'ysangiz, kim ekan bilmaydi. Xuddi shu, shunaqa narsa bu yerda bo'lish kerak.
Bu birinchi uchirda hozir shuning bilan ishlashim kerak o'zi. Ko'p sizni eshiklar ham ochildi. Mana masalan, men endi umraga borgan paytimiz edi. Siz ham o'sha yerda edingiz, men ham o'sha yerda edim. Lekin men qisqa muddatda ichida juda ko'p inson bilan tanishib ketdim. Kommunikatsiya, ko'pchilik meni taniydi. Uje qanaqadir boshqachada, u yoqqa taklif qilishadi, bu yoqqa taklif qilishadi. Bu bilan tanishaman, bu bilan uje men u yoqda o'zimizniki qanday ko'pligidan men u yoqda qanday O'zbekistonda yurganday bo'ldim. Va serioz aytayapman. Nima xohlasam bor, nima o'zbek ovqatlari, xohlagan joyda, xohlagan narsa topa olamiz-da. Ko'p eshiklar ochiladi. Ochiladi. Ochiladi, ko'p eshik, juda ham ko'p eshik ochiladi. Bunga harakat qilishim kerak. O'zi shu bitta minusim shu bo'lyapti. Endi hozirda shuni harakat edaman. Xudo xolasa. Inshaalloh shuni harakat. Bo'lsa gazini bosing. Men o'ylaymanki, siz bilan hali yana intervyu qilamiz. Inshaalloh. Chunki endi do i posle bo'lish kerak. Bo'lish kerak, конечно, rezultatni ko'rsatish kerak. Da. Xudo xohlasa, men o'ylaymanki, bu safar siz absolyutno boshqa mashinada, absolyutno boshqa urvinda, absolyutno nima desam bo'ladi, 4 ta bolaning otasi, uje mana shunaqa narsalar bilan sizni ko'rsatish nasib qilsin. Men to'liq za mana shunaqa narsalarga. Chunki musofirda kelib, musofirchilikda bunaqa ishlar qilib yurish это не каждому. Lekin возможно. Возможно, конечно, harakat qilsa любой. Men aytayapman, mana oddiy misol. Kim o'ylagan edi mana? 5 yil, 6 yil oldin. Допустим, ладно, тандыр boshqa bor. Endi hayot har majbur qiladi-da. Bunga harakat qilgankin inson ketadi. O'zim primer harakat qilmagan odamlar 15 yildan beri yonimda yurgan tanishlarim bor, bilaman-da, taniyman. Тоже самое. Xuddi o'sha vaqt qanday bo'lsa xuddi shu hol. Ichkariga siljigan. Ha, shunaqalar bor. Endi demoqchimanki, niyatni yaxshi qo'yib bering. Endi mana hozir biz kimdir ko'rib yozdik, 18 yosh, 16 yosh, 15 yosh. Endi biz hozir yoshlarga yo o'zimiz teng ko'rgan yosh kattalarga maslahatimiz qayerda bo'lmasin, O'zbekiston, Qirg'iziston, Rossiya, boshqa joy, Saudiya ham qayerda bo'lmasin, qilayotgan ishiga niyatini to'g'ri qilib, yaxshi niyatda halol boshlasa barakasi bo'ladi. Bo'ladi. Shu maslahatim faqatgina o'sha niyatini to'g'ri qilsa bo'ldi. Har xil holat bor-da. Bu men buni qilaman dedi, o'zi boshqa niyatda qilgan bo'ladi, lekin barakasi ham, boshqasi ham shu riskovat deb riskovat qilsin, niyat qilib qilsin. Abdumni riskovat qilish kerak-da, shu kallani ishlatib turib, bitta riskovat qildim, bo'ldi, ketdi shu bilan. Endi bu yerda odamlarga hali sal foydasi bo'lishligi uchun ham aytamiz-ku. Baribir musulmonmiz-da. Yana aytib o'tsam kerak edi. Esimdan chiqib qoldi. Bu 1 yil, 1 yarim yil bo'ldi, endi 2 yil bo'lib qoldi. Plotni shug'ullanaman, odam jo'nataman. Siz bilasiz, umraga odam jo'natib turaman. Yaqinda o'zimiz choyxonadan umraga puchovka razigrach qildik. Endi demoqchimanki, baribir biz o'zimiz boshqa davlatda yashaganmiz bilan ham biz musulmonmiz-da. O'shani unutmasligimiz kerak. Yaxshi niyatda Allohdan so'rab qilsak, qayerda bo'lmasak bo'ladi. Afrikada ham bo'ladi. Afrikada ham bo'ladi. Bor, qilayotganlar bor ishlar. Bor, shuning uchun bor. Yemenda o'zbeklar, yemenda musulmonlar. O'shaning uchun endi maslahatim shu. Yaxshi niyatda. Da. To'g'ri. В любом случае, sizga rahmat bugungi ajratgan kuningizga, bugungi nima desam bo'ladi, qilgan videoyimizga. Chunki bu narsalar qanday sizga tushuntirsam, men tarafdan qilinayotgan bu shunchaki motivatsiya, odamlar ko'rsin. Chunki men o'zim hamda mana o'zimni oladigan bo'lsam, men o'zim ham stroykada ishlaganman, berga kelib, o'zim ham shu ishlarni qilib yurganman. И какой там момент men o'zimni ishimga ishonganman-da, o'sha ish orqasidan tapit qilganman, menda o'xshagan. To'ppa to'g'ri ekan. Aytadiku, sana haraka, xudodan baraka. Mana shu joyga aytib qo'shib ketaman. Endi men bu videoga aytmoqchiman. Bu videoda siz bilan biz men xo'p aka keling qilaylik deb qilganimizdan maqsad hech qachon bu maqtanib ko'rsatish emas. Yo'q, yo'q, men o'zim napressiya qilganman. Demoqchimanki, bu malinki primer, shu любой odam harakat qilsa, bundan ham oshig'iga erishsa bo'ladi. Bemalol. Mana shu uchun bemalol. Turinglar, ishni qilinglar, bo'ldi, shu bilan ketdi. Bu hali bo'lmayapti, o'xshamayapti emas. Yaxshi niyatda harakat qilsa, o'sha taksida orqasidan ham qancha odamlar uspeshni bo'lib ketganlar ham bor. 100%. O'sha oddiy taksida yurib, qasr qilib, uylar qilib, ota-onasini qilib qo'yganlar. 100%. Shunga aytmoqchimanki, biz bu video bilan ko'rsatmoqchi bo'lgan narsa faqatgina o'sha imkon bor, harakat qilsa hamma narsaga erishadi degan
Hozir mana ko'pchilik aytishi mumkin-da, masalan, aytadiki, rossiyskiy fuqaroligi borligi uchun unda hammasi o'xshagan, shunaqa gaplar bo'lishi mumkin-da. Bu yerda aka premier qilib aytadigan bo'lsam, juda ko'p odam bor. O'zbekiston fuqarosi, hali ham Qirg'iziston fuqarosi, mendan uspeshni odamlar bor. Bu yerda fuqaroligim nimaga bergan bo'lishi mumkin endi foyda shu yerga, boshqa narsaga, lekin asosan bu yerda agar jilaniya bo'lib, ichingizdan harakatingiz yaxshi bo'lsa, bu oddiy mana siz O'zbekistonga ham dokument qilib qandaydir ipa qilsa bo'ladi, Qirg'izistonga qilsa bo'ladi. Bu nikakoy granit, bu yerda hech qanaqa to'g'rinaqa qilmaydi. Rossiyskiy pasport bor, yo'q. Endi menga qanaqadir joyda yordam bergan bo'lishi mumkin. Lekin boshqa premierlarni olib qaraydigan bo'lsak, O'zbekiston, Qirg'iziston qilsa bo'ladi. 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 Harakat bo'lsa bo'ldi, ketdi. Harakat bo'lsa bo'ldi. Shuning uchun hozir agar 15 yil orqaga qaytib, ya'ni umringizda 15 yil orqaga qaytganingizda, qaytib boshdan yashaganingizda nimani o'zgartirgan bo'lardingiz hayot? Endi hozir 15 yil masu, agar hozir 29 ga kirgan bo'lsam, 10 yil qaytaradigan bo'lsak 19 ga kirgan bo'laman. 15 yil qaytarsa-chi yoshroq bo'lib qolaman. Agar 10 yil orqaga qaytargan bo'lganimizda mana shu narsalarni shu jiccha ertaroq boshlashga harakat qilardim. Chunki 25-26 yoshimda uje dadam ishlamang o'tiring deb deyishga harakat qilgan bo'lardim. Endi yomon emas, hozir ham mana 30 ga kiramanmi yaqinda? 30 ga kirgunimgacha og'ir shu narsalarga erishdim. Bo'ldi, endi bu yog'iga biz ishlaymiz da dadam o'tiradigan vaqt. O'sha maqsad shu bo'lgan o'zi. Endi bundan bu yog'idagi maqsad dalshi o'zimizni farzandlarimiz. Endi bizga ota-onamiz qilib berdi. Endi biz qilib berishimiz kerak. Shuni maqsadim shu. Endi shu yerda yana bir narsa gap bor-da, mana masalan qarangda. Trudni vremena deydi, создают сильных людей. Но сложные времена создают слабых людей. Masalan siz hozir farzandlaringizga hamma narsani qilib berib, ularga uspek, ну, hamma narsani tayyor qilib bersangiz, ulardan azob bo'lib qolmaydimi? Endi bu yerda yana bitta narsa bor. Agar farzandlarda o'g'il, inshaalloh o'g'il farzandim bo'lsa, xuddi shu otam tarbiya qilgandek tarbiyada olib ketaman. O'zini kakvoyinda hamma narsang bor, mana senga mashinada 18 yoshda berishmas, o'zi sekin-sekin chiqadi bu ham. Hozirgi momentda ikkita qizim borligi uchun xuddi shu qizlarim yaxshi joylarda o'qisin, ilm olsin, sal bo'lsa ham o'zlari obrazovanniy bo'lsin degan maqsadda ketilyapti. Lekin xuddi siz aytgandek, so, hamma narsani qilib qo'yaman, farzandimga bo'ldi. Shu joylar men dadam qilib berdi, endi men bolamga qilib berdim. U ham ko'radi, lekin u ham ko'radi deb qiynalib qolib ketishdi emas. Men hozirgi momentda dadam ko'rgan qiyinchilikni ko'rmaganman. Hozir endi men videoga aytmaganman, lekin dadam biz ko'rgan, men o'zim o'sha semichki sotib boshqa bo'lgan bo'lsam, dadam shu bizni shu holatga olib kelish kungacha tam unisidan ham kalta yegan vaqti bo'lgan, u yerdan chiqarib olib o'zi aytib beradi. Lyukki primeri bor. Qaysidir millatdagi odamlarning kafesiga kirsa, dadamni shu usti boshini ko'rib chiqarib yuborgan joylari bo'lganda, hozirgi momentga kelib xuddi o'sha odamlar kelib o'zimizning kafega kirib, bizdan daje pomeshcheniyani arendaga oladi. O'sha endi o'sha millatdagi odamlar demoqchiman. Bu narsa dadam qiynalib, dadam ham xuddi shunday siz aytgandek, men qiynaldim, endi bolam qiynalmasin degan. Lekin biz ham ko'rganmiz qiyinchilikni. Bizdan keyingi farzandlarimiz ham ko'radi. Bu darajada qiynalmasa ham, lekin bilib katta bo'lish kerak. Meni shu bilib katta bo'lish kerak baribir. Meni shu fikrim. Endi ba'zi birga vaqt bo'ladi-da, qizim bilan magazinga kirsak, buni olib bering, uni olib bering deydi. Oddiy o'zidan premier bilasiz qizingiz bor. Pulim yo'q desam, masalan, oddiy misol, olib beraman, qurbim yetadi, olib beraman. Lekin ba'zi birga vaqt aytaman, pulim yo'q deyman. Keyin so'rayman o'zidan. Ты знаешь, что такое деньги? Да, знаю. Это что такое? Деньги, которые ты зарабатываешь. Узайда. Hozirdan qizim 5 yosh, qizimga aytib deb, men ertalab turib chiqib ketaman, kechqurun sizlar uchun ishlab kelaman. Чтобы тебе завтра купить киндер, deb aytaman-da, shunda biladi. И magazinga kirsak so'raydi. Ты сегодня заработал? Ishladingmi? Ha, o'sha. Mana olib beraversam so'raydi. Imkon bormi deb. Endi tars-tars olib, men senga olsam, har doim ham puli bor deb o'ylaydi-da, unga o'sha ongisina deb. O'shaning uchun hozirdan tushuntirib, aytib sen qachonki uyda duo qilib onang bilan o'tirasan, men ishlab pul topib kelaman deb shunaqa qilib o'rgataman hozirdan. Endi balkim o'g'il farzand bo'lsa, sekin yonimga olib, shu dadam orqasidan menmi, men orqamdan farzandim olib ketadi inshaalloh. Xudo xolasa. Shunga harakat. Xudo xolasa.
Ne olsa hem hamı yakışı niyetler istiyordun. Şimdi niyet ki o da halese niyetlerimiz köp. Birinci uçurtta hazır. Sizge rahmet ayıp olmakçıma ki. Kepi. Sağ olun ya ki her doyum. Şimdi kimdir bilmezliğe mümkün, kimdir sivazide boylaşı mümkün. Lekin hiç kanakasıge bulunmamaz. Sizi ben özümge kak uspeşni odam matematsa deb motivator deb bilaman. Gapir. Sizni ko'rib, bilib, mana menda tochka, mana qanaqa qilyapti, orqangizdan harakat qilib ketyapmiz. Sizga vaqt ajratib, mana shu joylarga kelib, shularni olib ko'rib, nima qilganingiz uchun katta rahmat. Uyushtirib, mana shu narsalar chiqarganingizga, ishlaringizga baraka. Alloh taolo ishlaringizga barakasini bersin aka. Endi bilib oldingiz. Da? Joyda. Da. Kaptarlardan o'sha qish kelmasa keltiraman. Shu biz ketyapmiz dam olishga desiz. Eshik ochiq. Eshik yopilmaydi. Ha, biz. Hatto yopilmaydigan qo'yganmiz, mehmonlar kelsa bemalol deb. Shuning uchun harakatni qilib kela olasizlar. Gap yo'q. Rahmat sizga hammasi uchun. Do'stlar, sizlar ham bittadan like bosib, kommentariy yozib, o'zingizlarni qo'ying. Inshaalloh, fikringizni bilib yozib qo'yinglar. Obязательно, обязательно. И men bemalol, demak Shahzod tavsiya qilishi mumkin, uni xizmatlaridan bemalol foydalaninglar. Kachestva i sena obrazovaniya hammasiga javob beradi. Inshaalloh, hammasiga javob. Hammasiga javob. Rahmat, sog' bo'ling. Kelerasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, omad sizlarga hech qachon tark etmasin. Xayr.